bir narsa meni o'ylantirib turibdi-da, ya'ni hozir ichimdagi dardlarni aytaman sizga. Keyin oxiri o'qishga kirgandan keyin telefon qilgan ustoz, 3 haftalik bergan ta'limingiz rosa foydasi tegdi, o'qishga kirdim degandi. Vallohi men 3 haftalik bergan ta'limdan hech narsa olmagan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Shundan 400 ga yaqinini, 400 dan ortig'ini imtihon qilib oldik degandilar-da. Ya'ni siz eng saralangan, eng qadriyati to'g'ri keladigan, nima uchun o'qiyotganini biladigan yoshlarsiz. Qissai Mavlaviy Hindistoniy degan kitob. O'sha kitobni o'qinglar. Hammasini so'raydi, tayyormisiz? Bu narsa juda ham muhim. Sizni bu millat kutib turibdi. O'zing yaxshi ko'rgan vali qullaring kabi vaqtimizga baraka ber, agar qisqa yashasak ham juda ko'p narsalarga ulguraylik deyman va siz ham shunaqa deng. Doniyorbek Nasriddin aka do'stimiz, assalomu alaykum. Avvalo aka, xush kelibsiz. Rahmat. Alloh qadamingizni bizga barakali, foydali qilsin va siz orqali tilingizdan chiqadigan gaplarni ularni qalbiga rahmat bo'lsin va ilmga bo'lgan rag'bati va umumiy yashashga bo'lgan motivatsiyasi umuman o'zini kimligini topishga osonroq bo'ladigan usullarni sizni tilingizdan olib gapirtirsin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, rahmatulloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qadrdonlar, yaxshimisizlar? Tashakkur, kutganinglar uchun tashakkur. Kelganimizga ko'rdinglar, menimcha bir 15-20 minut bo'lib qoldi. Do'stimiz Hasan Xo'ja ustozingizni kutib ozgina ana qildik. Xursand bo'ldik, yaqinda farzand bo'ptilar, xabaringlar bo'lsa kerak. Alloh taolo umri bilan, rizqi bilan berib, bu ummat millatga xizmat qiladigan farzandlardan qilsin. Ustozingiz kelguncha ozgina bir narsalar haqida tafakkur qilishga ulgurdim. Alhamdulillah. O'tirib gapirsam sizlarga zarar yo'qmi? Na o'zim his qilaman. Bismillah. O'zim yaxshi. Charchab qolmadinglarmi? Kun bo'yi darsda yurib Alloh taolo vaqtingizlarga baraka bersin. Vaqtimiz qisqa ekan, imkon qadar tezroq kirish qilishga harakat qilaman. Bu joyga kelganimda o'zi anaqa fayzini ko'rib, o'quvchilarni himmatini ko'rib, men stadionda o'zi yugurib yurishgan ekan bolalar. Kelishim bilan hammani qo'li ko'ksida salom berib turishibdi. U ham maylida meni bir narsalar o'ylantirib qoldi bu joyga kelganimdan keyin. Diyorimizda xususiy maktablar ochilishi juda ham quvontiradi. Juda ham quvontiradi. Ya'ni kerak paytda, kerak zamonda ochildi. Bo'lib ham bunaqa chiroyli, hashamatli qilib, bunaqa zo'r mutaxassislarni yig'ib ochilishi oson ish bo'lmadi. Hasan Xo'ja do'stimiz ochilishdan ancha avval biz bilan maslahatlashgandilar. Juda bir niyatlarini, oliy himmatliligini ko'rib xursand bo'lgandik. Lekin bilasizmi, bir narsa meni o'ylantirib turibdi-da, ya'ni hozir ichimdagi dardlarni aytaman sizga, xudo xolis kelishib olamiz degan narsa bor. Men biroz kelishdan oldin bugun to'g'rirog'i issig'im chiqib, tobim yo'q edi, lekin va'dalashib qo'yganligimiz uchun majbur bo'ldim kelishga. Shu sababli bir matn tayyorlab kelishga yoki sizga nimadirni yetkazib berishga harakat qilinmadi. Ya'ni Alloh taolo ichimizda, qalbimizda nima bo'lsa, shuni tilimizga solsa inshaalloh ilhom bo'ladi, yetkazib qo'yamiz degan maqsadda keldik. Bu maktabga o'zi nima uchun kirgansizlar? Shu vaqtda bir og'iz kimdir gapirib bera oladimi? Chunki meni o'ylantirib turgan, qo'rqitib turgan narsalar bordi. O'sha vaqtda kimdir? Aniq bilamanki, do'stimiz bilan gaplashganimizda aytgan edilarki, 2000 dan oshiq talaba o'quvchi ro'yxatidan o'tdi. Shundan 400 ga yaqinini, 400 dan ortig'ini imtihon qilib oldik degandilar-da. Ya'ni siz eng saralangan, eng qadriyati to'g'ri keladigan, nima uchun o'qiyotganini biladigan yoshlarsiz, to'g'rimi? Kimdir bir og'iz. Mashalloh. Siz birinchi qo'l ko'tarasiz. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Kuchli mutaxassis bo'lish orqali ummatga xizmat qilish. Mashalloh. Mashalloh. Alloh taolo niyatingizga, himmatingizdan da ko'ra qilib yetkazsin, ilohim. Bilasizmi, bunaqa maktablarni ko'payishi bu millatni ko'taradi albatta. Biz uzoqdan ham qilib yurgan edik. Shu sababli bizni ham yaqinda mana yanvar oyida o'zimizni maktabimiz ochilish arafasida turibdi. Uzoq orzu qilgandik bu narsani, juda uzoq orzu qilgandik, chunki shu paytgacha bo'ladigan ta'lim tizimida aynan tibbiyot yo'nalishida faqat testga tushadigan materiallargina o'rgatib qolinardi va haqiqiy ilm o'rgatilmasdi. Shunga ham qilib, ham qilib, yanvar oyida bo'lsa ham, 3-chorakda bo'lsa ham ochamiz deb turibmiz maktabimizni, inshaalloh duo qilib turasizlar.
Bilasizmi? Meni hozir kelganimdan beri o'ylantirgan bir narsa bor. Sizga bu maktabda o'qishdagi sharafdan ko'ra bu maktabda o'qishdagi xavflarni eslatib qo'ymoqchiman. Hozir shu narsa xayolimga kelib qoldi-da, ya'ni keldimda o'zim savol beraman. Bu xavfga bular tayyormi? Ya'ni bu xavfda bu maktabda o'qishning xavfi bor. Bilasizmi vaqti? Nima xavfi bor? Yaxshi. Mikrofon sozlashib chekilay. Nima xafa bor deb o'ylaysiz? Alloh taolo sizni 2000 dan oshiq o'quvchilar ichidan tanlab oldi bu joyga. Bu joy albatta pulli, bilasiz. Ya'ni xususiy maktab bo'lganligi sababli o'zining ma'lum mablag'i bor. Sizga eng yaxshi ustozlarni bir joyga jamlab berdi. Eng yaxshi joyni bir joyga mana jamlab shunaqa ta'mirdan chiqarishga Alloh taolo imkon berdi fazli bilan. Lekin siz erta qiyomat kunida bu ne'matlarga javob bera olarmikansiz? Ya'ni bu savoli oddiy javob bilan berilmaydi. Ya'ni meni qo'rqitgan narsa, hozir kirishim bilan qo'rqitgan narsa yo'l kirasiga, dars uchun yo'l kirasiga pul topa olmayotgan o'quvchi bilan sizni savol javobingiz bir xil bo'larmikin? Ota-onasini yo'qotgan, yoshligidan yetim bo'lib katta bo'layotgan va hech kimni qarovsiz qolib ketgan bolalarni savol-javobi bilan sizniki bir xil bo'larmikan? Ochig'i hozir kirayotganimda bu narsalar meni qo'rqitdi. Chunki hozirgi zamon yoshlari bu savollar haqida o'ylamay qo'ydi. Har safar mana shu narsa haqida o'ylasam, bir paytlar ilmda qanaqa mashaqqat chekkan, pulsizlikdan qiynalgan odamlar, ulamolar, olimlar xayolimga kelaveradi. Yaqinda mana birinchi bo'lgan voqeadan bir aytay, yaqinda bir shogirdimiz aytardilar, halol bermayaptimi sizlarga? Ha, shovqin. Menga farqi yo'q-ku, sizlarning xayolingizdan bo'lmayotgan bo'lsa bo'ldi. Bir shogirdimiz menga aytgandi, nega darsga kelmading deganimda, ustoz yo'l kiramga pul topa olmadim deganda. 2 yil bo'ldi. Hozir unaqa shogirdlarni topish ham qiyin, chunki biz faoliyatimiz Toshkent shahrida, Toshkent shahriga kelib yashaydigan o'quvchi hattoki to'lovini tekin qilib bergan taqdiringizda ham ijarasiga pul topa olish kerak edi. Ya'ni ijaraga ham topa olmaydigan, yo'l kirasiga ham topa olmaydiganlar o'zini qishlog'ida qoladi, viloyatida. Alloh taolo sizni o'z uyingizdan bu joygacha olib kelib qo'ydi. Alhamdulillah, o'ylaymanki, katta ehtimol bilan sizda hech qachon bunaqa muammo bo'lmagan. Shu o'quvchimni har doim yugasifas tayyor bo'lardi. Men o'ziga aytganman, baraka topgur, to'lovlardan ozod qilib beraman, hamma faningni ozod qilib beraman, kerak bo'lsa yo'l kiringa ham beraman deganimda yo'l kirasiga xijolat qilib olmagan. Lekin oradan 1-2 hafta o'tib kelmadi darslarimizga. Telefon qilsam telefonlarini olmadi, bog'larini bo'lmadi, rosa ko'p qilganman. Keyin oxir o'qishga kirgandan keyin telefon qilganda ustoz 3 haftalik bergan ta'limingiz rosa foydasi tegdi, o'qishga kirdim degandi. Vallohi men 3 haftalik bergan ta'limdan hech narsa olmagan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Lekin katta foyda oldim deb aytgan edi. Yaqinda yana bir o'quvchimiz shunaqa deb qoldi. Nega darsga kelmading desam, yaqinda bir 4 hafta bo'ldi. Ustoz yo'l kiramga pul topa olmay qoldim dedi. Ataylab daftarini tekshirdim. Ma'lum bo'ldiki, uyga vazifa chara. Bilasizmi, Alloh taolo mana shunaqa qiynaladigan ilm talabalari foydalanib qolish kerak deb o'ylaymanda. Ya'ni uyga vazifa chara. Aytdim, xato qilding. Xato qilding, imtihondan o'ta olmading. Bilasizmi, nima qilish kerak edi? Hozir mana shu qismida shunday to'xtataman-da, ozgina bir kirish qolaylik. Hamma ilmni nimaligini biladimi? Bu joyda Hasan Xo'ja ustoz bor joyda menga gapirish o'zi bir xijolatli. Ya'ni sizni yaxshi ko'rgan, sizni to'g'ri yo'lga yetaklab bitta joyga jamlagan ustozingiz oldida gapirish xijolatlikdi. Shunga ilmga kimdir bir ta'rif beradimi? Yaxshi bo'ladi. Men ya'ni auditoriyani bir his qolsam yaxshidi, o'zim gapirganday bo'lmaslik uchun. Ta'rif beradi keldi bormi? Ilm demaydi siz. Hayotdagi har bir narsani o'z haqiqatida ko'rish. Mashalloh. Unga yetish uchun axborot bilan, bilim bilan ilmni farqi nima deydi? Ilm bu, masalan, har bir narsada o'z farosatini qalbi bilan o'ylab tafakkur qilish,
bu ilim bo'lishi mumkin. Insonda ilim deganda ko'proq tarbiya ham nazarda tutiladi deb o'ylayman o'zim. Fikrim shunaqa. Bilimda insonda faqat bilim, ma'lum bir kasbga yo'naltirilgan bilim bo'lishi mumkin. Ana shunaqa bilim bo'lishi mumkin, lekin aslida hayot ilmi bo'lmasligi mumkin. Aslida asl ilim ustozlardan yuqqan ilim bo'lmasligi mumkin. Mashalloh. Xo'p, qadirdonlar, qo'l ko'tarayotganlar ko'p. Hammaga ruxsat bergim kelyapti. Hammangizni eshitgim kelyapti, vaqtimiz biroz qisqa ekan. O'zi ko'tarib turgan kitobingizdan ham bilinib turgan edi, ya'ni qaysi tomonga ketayotgansiz, ilmni farqiga borasizmi yoki yo'qmi, Alloh taolo ilmingizga sog'liq bo'lishingiz nasib qilsin. Ya'ni umumiy ta'rif berdilar, hammaga tushunarli. Mana shunday ilmni olaman deb chiqqan bir zot haqida aytib bermoqchiman. Hozir xayolimga kelib qoldi-da, u zot rosa qiynalib o'qigandir. Juda qiynalgandilar. Domla Hindistoni rahmatullohi alayhi haqida biladiganlar bormi? Yaxshi ko'radiganlar bormi? Men o'z zotni shunaqa yaxshi ko'ramanki, bilasizmi? Chunki yaqin kelajakda o'tganlardi. 20-asrda, 20-asrda o'sha SSR vaqtida o'zini zamonasining eng zabardast olimi, o'zini valiyullohlaridan bo'lgan va hozirgi bizdagi eng mashhur ulamolarni silsilasiga qarasangiz, hammasi ularni silsilasi o'sha Domla Hindistoniga borib taqiladi. Domla Hindistoni rahmatullohi alayh Qo'qonda tug'ilganlar. U zot haqida men eslasam yig'lagim keladi. Bir kitob bor. Xohlasanglar bir o'qisanglar bo'ladi. Qissai Mavlavi Hindistoni degan kitob. O'qiganlar bormi? O'sha kitobni o'qinglar. Men taxminan 2010-yilda o'qiganman bu kitobni. Yig'lab o'qiganman rosa. Qissai Mavlavi Hindistoni. Domla Hindistoni rahmatullohi alayhi o'zlari haqida yozadi u kitobda. Domla Hindistoni aytadi, shunaqa och edim. Bir haftalab ovqat yemasdim. O'zlar qori qurro bo'lganlar, 14 yoshlarida qori bo'lganlar. Bilasizlar, Buxoroda ta'lim olganlar, keyin Afg'onistonda, keyin Hindistonda ta'lim olganlar. Ota-onasi uydan chiqazib yuborganlar, ya'ni ilm olgin deb chiqazib yuborganlar. Uzoq yillab ota-onasini ko'rmagan. O'sha esir vaqtida rosa qiyin bo'lgan. O'sha zot aytadi, bir hafta ovqat yemagandim deydi. Bir hafta. Keyin deydi, endi men o'sha kitobda eslaganim, hozir esimga tushib qolganini aytayapman, ya'ni bu dargohga kirganimda xayolimga o'sha kitobdagi voqealar gavdalandi. Aytadilarki, Qur'on yodlab o'tiraman. Kitob o'qib o'tiraman, qornim och, nafsim ovqat deb turgan bir paytda yana shu qornim ochligi esimga kelaverib, baribir Qur'on o'qiveraman. Oxiri deydilar, yig'lab chida olmay zo'rg'a turganimda, mazmunan aytayapman endi. Bir sichqon bolasi kelib qoldi deydilar. Sichqon bolasi hech jonivorlarga azor beradigan xarakteri yo'q endi. Qorilar bilasiz, qalblari rosa yumshoq, o'zlari zabardast ko'ringani bilan qalblari rosa yumshoq. Aytdilarki, bir bo'sh banka bor edi, shuna to'nkarib qo'ydim ustiga dedilar. U bechora u yoqqa yugurib chiqaman dedi, bu yoqqa yugurib chiqaman dedi, hech bo'lmadi dedilar. Keyin ko'tarib tashlashga qo'lim hech bormaydi, lekin rahim keladi. Ozgina vaqtdan keyin yana bir kattaroq sichqon keldi-da onalari bo'lsa kerak shekilli deydi. Atrofda yugurdi, indamaganimni ko'rib, iniga kirib, tilla tanga olib chiqib berdi deydi. Va bu tilla tanga menga uzoq vaqt ketdi deydilar-da. Endi bu narsani eslayman-da ana shogirdimga tanbih beraman. Aytamanki, baraka topkur. Agar yo'l kiranga pul topa olmagan bo'lsang, darsingni oxiriga chiqmaysanmi? Yo Robbi, to'g'ri yo'l kiramga pul bermading, to'g'ri ovqatlanishimga pul bermading, lekin men ilm olishdan to'xtamayman. Albatta bilamanki, meni bu joyda qutqarasan. Ya'ni senga yo Robbil alamin o'zingga dangasa holatda yuzlanishdan hayo qilaman demaysanmi deymanda? Banda Allohga dangasa holatda yuzlanishdan hayo qilish kerak. Mavlaviy Domla Hindistoni rahmatullohi alayhi o'sha kitoblarda yozadi. Tavakkal qilgan el na qalqonni, na talqonni g'amin yer. Eshitganmisiz? Tavakkal qilgan el na qalqonni, na talqonni g'amin yer. Va domlar Hindistoni aytadilarki, davomida tavakkal qilgandik, Alloh taolo rizqimizni go'zal tarzda yetkazdi dedilar. Na qalqonni, na talqonni deganini bilasan?
tavakkal qilish haqida bilasiz. Alloh taolaga to'la qonli suyanish, natijani Allohdan kutish. Aytadilarki, Alloh taolaga suyangan edik. Qalqonni ham, himoyasini ham o'zi qildi. Talqon deganda rizq nazarda tutilgan, ya'ni talqon quritilgan non tasavvur misolida uni ham berdi deydilar. Rosa qiynalib o'qib keldilar. Va bir kun aytadilarki, shunaqa qornim och, pulim yo'q bo'lgan bir holatda turibmiz, bitta bobni tugatdik. Endi tushunish uchun aytayapman. Shu diniy ilmlar o'qib yurgan bir zamonda ilmini bitta qismini tugatdilar. Endi ikkinchi bobga o'tish uchun aytadilar, bizada bir an'ana bor edi. Hozir bizada ham mana xususiy maktablarga pul to'lamasangiz, bar o'qish qiyinroq-ku. Hammaga imkoniyat qilib berish qiyin-ku, masalan. O'shanda aytadilar, shogirdlarimiz atrofidagi o'rtoqlarimiz bilan yig'ilib, pul tashashib, o'sha ilm beradigan ustozga berardik. O'sha bolalar borib, ilmini davom ettirardi dedi. Hammamizga 3 so'mdan tushdi dedilar. Menda 3 so'm tugul, 1 tiyinim yo'q dedilar. 1 tiyinim ham pul yo'q edi dedilar. Keyin yig'ilib hujramga qaytib kirdim dedilar. Chiqaman, qaytib kiraman, chiqaman, qaytib kiraman, yig'ilib yo Robbi, meni bu holimga tashab qo'ymagan dedilar-da, ya'ni pulsiz qiynalardilar. Hozir sizda shunaqa holat bormi birortingizda? Aytadilar. Kirib chiqib, qaytib chiqib yurgan bir paytimda tosh orasida dedilar. Toshning yonida bir yaltirab turgan narsani ko'rib qoldim dedilar. Rosa avliyo zot bo'lganlarda Alloh taolo har qadamida tavakkaliga mos ravishda mukofotlagan. Qarasam ayollar taqadigan uzuk. Bu atrofda hech kim yashamaydi dedilar. Kimniki kimniki dedik, topilmadi, egasi bormagan bu atrofda yaqin orada o'tgan xotin kishi borligini ham hech kim bilmaydi dedilar. Keyin xursand bo'ldimda shu Buxoro yaqinidagi zargarlik joyiga bordim. Adashmasam ancha bo'ldi bu kitob o'qiganimga, shu esimga tushganlarni aytib beribmanda. Bordim dedilar. Agar 3 so'mga sota olsam, birinchi darsga kiraman, qolganini Alloh taologa tavakkal. Ertangi darsga bir gap bo'lar. Bordim dedilar. Zargar ko'rdida ko'zlari chaqnab ketib, 20 so'mga olaman deb aytdi dedilar. Xursand bo'lib ketdim, chunki 20 so'm 3 so'mdan 6 ancha katta edi dedilar. Lekin domla Hindistonni farosatli odam bo'lganlar, chunki 20 so'mga baholagan zargar bilan savdolashishni xohlab, yo sotmayman, 20 so'mga arzon so'rayapsiz deganday qilganlarda 30 so'm beraman deganlar. Atrofida turgan boshqa zargarlar kelisha oldingmi deganda, yo'q, 30 so'm so'radi, bermadim deganlarda 40 so'm beraman deganlar. Keyin yo'q, bo'lmaydi, sotmayman deb qaytib ketayotganda bittasi 50 dedi, umumiy 80 so'mga sotdim dedilar. Va buni sotganimdan so'ng bilasizmi qancha vaqtga yetgan? Har mavzudan, ya'ni bobdan bobga o'tayotganda 3 so'm to'layotgan domla Hindistonni rahmatullohi alayhiga Alloh taolo bir 4 yillik summasini berib qo'ygandi. Nima degan tushunyapsizmi? Ya'ni Alloh taologa tavakkul qilish kerak. Kirish qildim qadirdonlar. Aytmoqchi bo'lganimiz, yaxshilab eslab qoling. Yaxshilab eslab qoling. Bu joyni sizga Alloh taolo bergan. Bu Robbil alamin erta qiyomat kunida bu joyni haqqinida ustozlaringizni haqqini da o'tkazgan vaqtingizni da so'raydi. Hammasini so'raydi, tayyormisiz? Bu narsa juda ham muhim. Sizni bu millat kutib turibdi. To'g'risi, qancha bolalar o'qa olmasdan ko'chalarda qiynalib yurgan bir paytda Alloh taolo sizga shunday zo'r joyni berdiki, biz xursand bo'lamiz. Bu xususiy maktablar xalqaro eshik xalqaro maydonlarga eshik ochmadimi? Inshaalloh kim bu yoqda topshirmoqchi emas, ya'ni xalqaro universitetga topshirmoqchi bo'lmagan o'quvchilar ham bormi? Yo'qmi? Milliy mahalliy yuzlarga topshirasan, xudo xolasa universitetlarga. Mashalloh, Alloh taolo xayrli qilsin. Aslida o'zimizda o'qib ham olsa bo'ladi-yu, lekin aksariyatingiz jahon arenalarida O'zbekistonni nufuzini ko'tarmoqchisiz va bu millatni yana ulug'ligini qaytarmoqchisiz, to'g'rimi? Bu ishlar oson emas, qadirdonlar. Bu ishlar oson emas. Men bir narsalarni o'ylardim. Yaqinda shogirdlarimga hisoblab berdim. Zerik qolmayapsizlar? Yoshligimdan orzu qilgan bir ish bor edi. Bog'cha ochaman. U bog'chamizda shogirdlarimiz o'qib, maktabimizga tashrif buyuradilar. Maktabimizda shunaqa chuqur ilm beramiz inshaalloh. Maktabimiz tugatishimiz bilan xalqaro standartlarga javob beradigan oliy o'quv yurtimizga o'xshab kiradi deb o'ylardim. Nima degan tushunyapsiz? Bu ishlarga ko'p qolmadi.
Ben sentyabrda inşallah bahçelerim tayyor bo'lib qoldi. Maktabimiz mana yanvarda ochildi degan. Endi qarang. Qarang, 3 yoshdan bir kichkina go'dak bizga bog'chaga keldi. Hisoblab turing. Ya'ni sizni nimalar kutayotganligini his qiling. 3 yoshdan bir go'dak maktabimizga keldi va u go'dak taxminan 5 yoshigacha bog'chamizda tahsil oldi. Tahsil olarkan azgina tahsil olib, keyin bilimini rivojlantiruvchi qismiga o'tdi va maktabimizga kirdi. Maktabimizda 11 yil tahsil oldi. Necha yil bo'ldi? 3 yoshda kelgan bola bizni maktabda 11 yil o'qidi. Qancha? 7 yoshdan agar maktabga qabul qilinadigan bo'lsa, 11 yil maktabda, 4 yil bog'chada o'qidi. Umumiy 15 yil. Endi qarang. Bizni universitetimizga kirdi. Universitetimiz xalqaro ta'lim standartlariga javob beradigan, eng kamida O'rta Osiyoda bitta bo'ladigan universitet bo'ladi inshaalloh. Endi qarang, bu universitetga kirdi. Tibbiyot oliygohlarida kamida 9 yil o'qiladi. Qancha bo'ldi? 24 yil. Oradan 24 yil o'tganda bitta siklni chiqaza oldik. Gapimni tushunyapsizmi? Va u paytda men necha yoshda bo'laman? Fikrim tushunyapsizmi? Ya'ni bu millatga, bu ummatga xizmat qilish oson emas. Ya'ni umrimiz yetmay qolish xavfi juda katta demoqchimanmi? Siz aynan siz bu joyda o'qirkansiz, Hasan Xo'ja akangiz xudo xolisa, bu joyga hissa qo'shganlarning hammasi erta qiyomatda osongina javob berish uchun ham, erta o'zingiz osongina javob berishingiz uchun ham ko'proq harakat qilishingiz kerak. Harakat qilarkansiz qarang, katta bo'lsam nimadir qilaman deb kutmang. Hozirdan boshlang. Biz o'sha maktablarni, universitetlarni tashkil qilar ekanmiz, men o'zimga Allohdan so'rayman, yo robbil alamin, vaqtimizga baraka ber. O'zing yaxshi ko'rgan vali qullaring kabi vaqtimizga baraka ber. Agar qisqa yashasak ham, juda ko'p narsalarga ulguraylik deyman va siz ham shunaqa deng. Shu gapni aytar ekanman, bir olim esimga tushib qoldi. Imomi Nabaviy rahmatullohi alayhi haqida eshitganlar bormi? Ey mashalloh. Necha yoshlarda vafot etganlar? Yosh. Uzoq yashaganlarim, kam yashaganlarim. 45 yoshlar adashmasam. Somgaz aytmayaptimi? 45 yoshlarida vafot etganlar. Va qilgan ishlarini hisoblash haqida men o'ylasam, hayajonlanib ketaman-da. U zoti muborak qilgan mana butun hayot davomida yozgan kitoblarini 45 yilgina yashaganlardi. Yozgan kitoblarini agar tug'ilgandan boshlab yozdi deganida har kuniga kamida 3 betdan to'g'ri kelgan, tushunyapsizmi? Kamida 3 betdan 45 yilgina yashaganlar. Endi u zoti muborak bilasizmi qanaqa ta'lim olganlar? Sizlar charchamayapsizlarmi ilm olib? Bir kunda necha soat dars? 10 soat. 10 soat. Yaxshi, kamaygan, lekin har kun 10 soatmi yoki haftada 5 kun? Haftada 5 kun. Qarang, Imom Nabaviy rahmatullohi alayhi o'zlari haqida aytadi. Men bir kunda har bitta yo'nalish bo'yicha 1 soatdan tahsil olardim. Turli xil olimlarda tahsil olardim va 12 ta sohada o'qirdim dedilar. Har kuni 12 soatdan 7 yil shug'ullanganlar. Orada 1 soat ham uzmasdan. Nima deganim tushunyapsizmi? Orada biror marta tanaffus qilmaganlar, 7 yil shug'ullanganlar 12 soatdan. Bu ilm olimdan olish, uyda tahsil olishchi. Tushunyapsizmi? Ya'ni o'zi mustaqil qilishchi, yana qancha qoladi? O'zi 24 soatdan 12 soati bunaqa bo'lsa, qancha qoladi? O'zi 24 soat, ya'ni 12 soat qoldi. Unda ibodati bordir. Ovqatlanishi bordir, uyqusi bordir deysiz-da. Endi alohida qilgan ishlari haqida qarang. Sihoqsit haqida biladiganlar ko'p bo'lsa kerak. Sihoqsitda nima edi? Odam bolasi, ya'ni inson bolasi qo'li bilan yozilgan eng to'g'ri kitoblardan 6 tasi. Ya'ni 6 ta mashhur hadis kitobini yoddan bilganlar. Imom Molikning Muvattosini yoddan bilganlar. Juda zabardast olim bo'lganlar. Juda cheksiz qoriy qurrolarni yetishtirib chiqarganlar. Bu zot bor yo'g'i 45 yil yashaganlar. Siz necha yil kirdingiz?
16, 17 atrofidasiz-ku. Qarang, taxminan 8-9 yoshgacha bo'lgan davr bolalik davr deb tasavvur qilsak, undan shu taxminan 30 yoshgacha bo'lgan qismi ilm olish davri deb tasavvur qilsak ham, undan keyingi qismi ilm berishga bag'ishlanishi kerak edi-ku. 45 yilda ichida katta narsa ulgurganlar. Alloh taolo u zotlarga bizlarni ham munosib qilsin. Azizlarimizga mos qilsin. Qadrdonlar, shom vaqtiga kamroq vaqt qolgan. Chunki azgina moslashib bitta kirish qilamiz, o'ylab turishingizga balki tafakkur qilishingizga imkon qoldiramizda. Shomdan keyin davom etamiz, xudo xolis. Qadrdonlar, qarang. İlim olish haqida ilmni ta'rifini berdilar. Men o'ylaymanki, ilmga ta'rif berib, ilmga rag'batingizni oshirish, ya'ni ilmni talib ilmlarni Alloh taolo huzuridagi maqomlar haqida qayta gapirishimiz shart bo'lmasa, inshaalloh ha. Biz nima haqida gaplashamiz, qarang. İlim hosil bo'lish uchun nima qilish kerak? Qisqacha bir kirish qilaylik. O'rtada ilm turadigan bo'lsa, atrofida 4 ta kishining qalblari bir-biriga bog'lanishi kerak. O'rtada ilm bor, 4 ta kishining qalblari bir-biriga bog'lanmaguncha hech qanday ilmdan natija ola olmaysiz. Ular kim? Birisiz, ota-ona, bittasi ona, ikkingisi ota, ikkingisi ustozdir. Va ularning qalblari bir-biriga shunday bog'lanish kerakki, shunaqa bog'lanish kerakki, ilm hosil bo'lsin. Nima degan tushunyapsizmi? Tilmas, ko'zmas, tana a'zolar emas, qalb bog'lanish kerak bo'ladi. Qalb bog'lanar ekan nima sodir bo'ladi? Shu vaqtda qisqacha bir 10 minut gapiramizda, keyin davomiga o'tamiz. O'rtada ilm bor. Bu ilmni hurmatini joyiga qo'yasiz, Alloh taologa taqvo qilasiz, tavakkal qilasiz. Endi bu zotlarni qalblarini bir-biriga bog'lash uchun jonbozlik ko'rsatasiz. Shundan ota-onadan boshlaymiz. Ota-onaning qalbi siz bilan qanaqa bog'lanish kerak? Ilmga qanaqa bog'lanish kerak? Shu vaqtda bir og'iz gap. Hamma biladi, hozir ota-ona haqida ota-onani yaxshi ko'rish kerak, hurmatini joyiga qo'yish kerak, oyoqlarini yuvib qo'yish kerak. Nima desa labbay deb xizmatini qilish kerak desam, hamma biladi bu narsalarni. Masalan, yana qaytarib yoki doimiy xizmat qilib yurganlarning ensasini qotirish niyatim yo'q. Lekin eslatma o'rnida aytamanki, qadrdon ukalarim, biz ham yosh bo'ldik va yoshlar bilan juda ko'p ishladik. Taqvoli yaxshi ukalarimiz, singillarimiz yoshlik davrida ko'p buni qilib qo'yishadi. Ya'ni o'tish davri deb mana bizga g'arb tomonidan o'qitirishdi. Mana shu o'tish davrida ota-onalariga nisbatan shunaqa bir kichkina bo'lsa-da gunohlarni ishlab-ishlab ilmlari cho'kib ketganini rosa ko'p ko'rdik. Shunga bitta ish o'rgataman. Hozir tanaffusda shuni amalga oshirib kelasizlar, keyin davom etib ketamiz, bo'ladi. Men xijolat bo'layapman vaqti kirib qolganligi uchun. Qaranglar. Shogirdlarimga o'rgatadigan bir ish bor. Zo'r ish. Agar bu ishni qilsanglar, bu vazifa bo'ladi inshaalloh. Agar kim bizni gapimizni gap deb bilsa, buni vazifa deb berdik inshaalloh. Buni qilsanglar, hayotingizlar inshaalloh yaxshi bo'lib ketadi. Bir paytlar ustozlarimizdan olganimiz va shogirdlarimizga berayotganimiz bir zo'r ish bor. Xohlaysizlarmi? Umuman dangal. Ana xohlaysizlarmi? Mashalloh. Endi qarang. Xohlaysizmi? Islomingiz, diningiz go'zal bo'lishini xohlaysizlarmi? Men ham juda xohlayman. Juda xohlayman. Xohlaysizmi hayotingizda hamma behuda narsalar sizni tark etsin? Xohlaysizlar. Agar behuda narsalar sizni tark etsa, bilasizmi, islomingiz go'zal bo'ladi. Islomingiz go'zal bo'lsa, bilasizmi nima bo'ladi? Ozi mana shu haqda aytay, keyin u ishga qanaqa kirishilishi haqida aytamanda. Islomi go'zal banda bilan oddiy mo'min musulmon bandani farqida katta farq bor. Har bitta qilgan yaxshi amalingizga 10 ta savob yoziladi. Endi islomi go'zal bo'lgan kishi yoningizga o'tirdi va siz bilan bir xil amal qildi. Uni yoziladigan savobi 700 dan boshlanadi. 10 dan boshlanmaydi. Uniga 700 dan boshlanadi. Bir xil qildinglar, bir xil namoz o'qidinglar yoki bular ham bir bet kitob o'qidi, bular ham bir bet kitob o'qidi. Ikkalasi 10 ta savoldan 8 tadan savolga javob topdi, lekin unisiga 700 ta savob, bunisiga 10 dona savob yoziladi. Ana 700 ta savob yoziladiganining islomi go'zaldir.
İslomini go'zal qilgan amal nima edi? Shu haqda aytaman. Shogirdlarimizga yaqinda ham bir vazifa berdim. Doimiy bu vazifani berib turishga harakat qilaman. Sizga ham shu eslab qolishga harakat qilinglar. Niyatni to'g'rilash haqida bir og'iz gapdi. Niyatni to'g'rilash degan nima degani? Bilasizlarmi? Ya'ni Alloh taolo rizoligini qo'shib niyat qilish kerak bo'ladi. Va shogirdlarimizga bir vazifa berdikki, qarang. Har kuni daftaringizga yozasiz. 10 tadan niyatingizni yangilaganingiz haqida. Agar ko'plik qilsa 5 ta. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, ibodatlardan tashqari har amalni o'zgartirganda niyatni yangilab olish talabi bo'ladi. Masalan, tasavvur qiling, ertalab darsxonaga kirishdan oldin niyatingiz yangilab olasiz. Ya'ni amal o'zgaryapti-da, siz darsda emas edingiz, darsga kiryapsiz. Amal jarayon o'zgargan vaqtda niyatingiz yangilab olasiz. Niyatni yangilash tartibi tepadan pastga tushib kelasiz yoki pastdan tepaga chiqib olasiz. Ya'ni nima demoqchiman? Tepadan pastga tushib kelasiz deganda aytasizki, "Yo Alloh, yo Robbil alamin, tepadan o'zingni rizoligingni topaman deb shu joygacha keldim. Ushbu darsni o'zimga manfaatli qil. O'zingni rizoligingni topadigan ilm hosil qilishni nasib qil va sekin-sekin aytib kelaverasiz. Bu olgan ilmim ummatni aziz qilsin deb tepadan pastgacha aytib kelasiz. Bu narsalar o'tishi uchun taxminan 1 minut ham ketmaydi. Xayoldan, qalbdan o'tkazib olishga 1 minut ham ketmaydi. Kirdingiz, yana nimadir ish bo'ldi. Yana jarayon o'zgardi, tanaffusga chiqdingiz. Tanaffusda aytayapsizki, "Ya Robbi, 10 minut tanaffus, ya'ni 10 minut qisqa vaqtimiz bor. Shunday bir rohat olayki, hayollarim shunday o'z taskin topsinki, keyingi darsni bir sifatliroq o'zgartiray deb niyatni yangilaysiz, kirishni yangilaysiz. Bu ishni 10 marta qilasiz." Nima deganim tushundingizmi? 10 marta qilindi. Endi nima bo'ladi? Endi sekin-sekin ochilishni boshlaydi. Bu ishni 40 kun qilasiz. Qila olasizmi? 40 kun qilasiz. Inshaalloh Alloh taolo nasib qilsin. 40 kun qilganingizdan keyin bilasizmi nima bo'ladi? Inglizni yaxshi biladiganlar bor ichingizda. Birinchi marta o'rganayotganingizda men o'zimni hayotimni aytib beray sizga. Ingliz tiliga birinchi marta borganimda azganadan keyin 1-2 haftadan keyin qo'shib qo'yib berishgan. Ya'ni ingliz tilida qo'shib qo'yib berishgan, aytishganki, "Men shu qo'shiqda senga nechta tanish so'z bo'lsa yozib qo'y" degan. Tushunyapsan? Qo'shiq ketyapti. O'sha naqorat qismiga kelganda tez-tez eslaganlarimni yozib qo'yaman. Yana o'tadi, yana kelganda yozib qo'yaman va umumiy yozgan so'zlarim 8 dona chiqdi. 8 don ko'p emas-da. Yonimdagi sherigimning 9 ta chiqqan, Nargisiniki 10 ta chiqqan va hokazo hammaniki ham. Bir 5 minutlik qo'shiqda 8 dona menga tanish so'z bor edi. Ya'ni butun boshli qo'shiq menga butun boshli bir ishday tuyulardi. Bitta to'liq narsaday tuyulardi. Va bizni ham holatimiz mana shunaqa qadrdonlar. Ya'ni til o'rganganingiz sari, eshitib o'rganganingiz sari ochilib ketaveradi sizga tanish qismlari. Agar siz har amal o'zgarganda, har jarayon o'zgarganda niyat qilishni o'rganasiz, jarayonlar to'liqligini yo'qotib, dona-dona bo'lishni boshlaydi. Masalan, tahorat. O'zi 5 minut olinadigan tahoratni har bitta detali ajralib chiqadi va siz uni har biriga niyat qilishni boshlaysiz. Nima degan tushunyapsizmi? 40 kundan keyingi vazifa esa bir kunda o'zingiz his qila oladigan har qanday amal uchun niyat qilasiz. Har qanaqasi uchun. Masalan, ertalab uyg'onganingizda, yuzni yuvayotganingizda, qo'lingizni yuvayotganingizda, ovqatlanishdan oldin har birida qilaverasiz, qilaverasiz. Va men o'zim yoshligimda o'ylardim-da, duo kitoblar qo'limga tushib qolsa, "Alloh Alloh, shuncha ham ko'p duo bo'ladim" deb o'ylardim-da. Xoroz qichqirganda o'qiladigan duo, yulduz uchganda o'qiladigan duo, oy chiqqanda, oy tutilganda, xullas har birida duo bor-ku. Sahobalar, o'sha vali zotlar buncha duoni yodlab qanaqa harakat qilgan ekan deb o'zimga o'zim savol berardim-da. Javob oddiy ekan. Ular har bir amal o'zgarganda niyatini to'g'irlab olishgan ekan-da. Ya'ni siz ham shu darajaga yetsangiz bilasizmi nima bo'ladi? Tasavvur qiling, go'zal holatga yetgansiz. Oradan 40 kun o'tdi, 1 yil o'tdi, har bitta amalingizga niyat qilishni boshlab olgansiz. O'sha 1001 hadisda kelishiga ko'ra bilasiz. Innamal amalu binniyat. Ya'ni har bir amallar niyatga bog'liqdir. Nomay amoli savobga to'lib toshib ketadi. Hattoki o'sha kun darsga kirib yaxshi javob bera olmasangiz ham, darsga niyat qilib kirganligingiz uchun savob yozilaveradi, yozilaveradi. Ko'p savoblar hosil bo'ladi. Endi telefon tutmoqchisiz, nima qilasiz? Amal-ku.
Nima niyat qilasmi? Yo Rabbiy, hozir telefon tutmoqchiman. Erta qiyomatda foydamga hujjat bo'lsin demaysiz-ku, to'g'rimi? Yoki sigaret chekmoqchi bo'lgan odam nima qiladi? Shifo bo'lsin deydimi? Endi nima qiladi? Bilasizmi? Aytmoqchi bo'lganim, jamiki yomon illatlarning hammasidan qutulinadi. Faqat niyatni shartli refleksini hosil qilish kerak. Va bu shartsiz refleks darajasiga chiqarib olinsa inshaalloh hammasi go'zal bo'ladi. Hammasi go'zal bo'ladi. Faqat qalbni joyi qayerda? Bilasizmi? Qalb tasavvur qila olasizmi? Ya'ni yurakka yaqin bo'lgan joyda niyatning joyi esa qalbdadir. Gapim tushunyapsizmi? Niyatning joyi esa qalbdadir. Esinglardan chiqmasin, niyatning joyi qalbdadir. Til bilan niyatni qilib-qilib darsga kirib ketib bo'lmaydi. Til bilan aytib, qalb bilan pechatini urib qo'yish kerak bo'ladi. Tasdiqlab qo'yish lozim bo'ladi. Ya'ni qanday tasdiqlanadi, qarang. Hozir bizdikilar mana qiladi. Bir shogirdimizga vazifa berganda aytdim, ustoz, siz aytgan ishni 2 oydan beri qilaman, hech bo'lmayapti deydi. Ya'ni nima qilasan? Yo Rabbiy, mana shu testdan 30 ta testdan 30 ta ishlashni nasib qilgan deb niyat qilaman, 8 ta chiqadi deydi. Nimaga unaqa bo'lyapti bo'lingiz? Va bu ish 2 oydan beri har doim niyat qilsa-da shunaqa bo'laveradi. Nega shunaqa bo'ladi? Chunki tasdiq yaxshi ishlamaydi. Qarang, u naqa tasdiq qiladi, eshitib turing. Aytadiki, "Yo Rabbiy, mana shu testdan 30-dan 30 ishlashni nasib qil" deydi-da, davomida o'ylaydi, "Bari ishlamasam kerak" deydi. Qalbdan o'tkazgani shu bo'ladi va bunga o'zi qalban ishonadi. Tushunyapsizmi? O'sha ishlolmasligini pechatini bosib qo'yadi tasdiqini va o'sha niyatini oladi. Siz bilib qo'yingki, agar o'sha ummatga foydam tegsin deb, ya'ni katta ishlarga ulguray Alloh taolo nasib qilsin deb agar kirsangiz va uni qalb bilan tasdiqlasangiz, inshaalloh go'zal bo'ladi. Ya'ni uydan chiqarkansiz, oyoq kiyimingizni kiyotganda yoki kiyimingizni kiyotganda, oyoq kiyim kiyotganda aytasizki, "Yo Rabbiy, mana shu oyoq kiyimni kiyar ekanman, faqat savob amallar ustida yurg'azib qo'ygan" deb niyat qilsangiz, davomdan tasdiqlash kerak. Aniq ishonaman, "Yo Rabbiy, faqat savob amallar ustida yurg'izasan, chunki men o'zingdan duo qilib, niyat qilib so'radim" deb tasdiqlab qo'ysa, inshaalloh faqat shuni ustida bo'ladi. Alloh taolo niyatingizga yarashasini va undan go'zalini bersin. Bemalol. Bemalol. Shunaqa gaplar qadrdonlar, unda ozgina bir 10 minut tanaffus, keyin qo'ldan kelguncha davom etamiz. Xo'p, bir chuqur-chuqur nafas olib kirdinglarmi? Yana sho'ng'iymiz, taxminan 1-2 soatga. Keyin chiqib yana nafas olib ketaverasiz, xudo xolasin. Xo'p, qadrdonlar, qaysi qismni to'xtab qolgandik? Niyat qilish. Eslab qoldinglarmi? Qila olasizlarmi? Oson ish emas lekin. Boshladinglarmi? Mashalloh. Alloh taolo shu gapirgan gapimizga bizga ham amal nasib qilsin-da, sizlarga eshitganingizlarga amal nasib qilsin. Bitta xavf aytdim-ku, ya'ni bu dargohda o'qishdan bir xavfi bor dedim, eslab qoldinglarmi? Javobgarligi juda katta. Ikkinchi xavfi bor, bilasizmi? Hozir tanaffusdan keyin ikkinchi xavfini aytaman deb niyat qilib turgan edim. Boshlayveramiz, hali hamma kirsa yana aytarmanda. Ikkinchi xavfi bu, bu joyda ko'p mo'tabar ustozlarni ko'rasizlar, men ularning toifasida emasman. Qancha ustozlar kelib sizlarga nasihat qilishyaptiki, ya'ni har payshanba suhbat bo'layaptimi yoki shunaqa tez-tez takrorlanadimi? Har hafta. Bu xavfli bu. Bilasizlar nimaligini? Xavfli, masalan siz har safar motivatsion ruhdagi, ruhlantiruvchi gaplarni eshitaverasiz. Eshitaverasiz. Agar mabodo eshitganlaringizga amal qilmasangiz nima bo'ladi, bilasizmi? Yomon bo'ladi. Ya'ni sizga keyin amal qildirish uchun juda ham katta kuchli dozada kerak bo'ladi. Va buni uncha-muncha odam bera olmaydi. Odatda bu gaplarni eshitmasdan bitta eshitganiga amal qilib yurganlarga mazza. Bitta qattadir eshitib qolgan bo'ladi, eshitganiga to'laqonli amal qiladi, ikkinchisi juda go'zal suratda ta'sir qiladi. O'shaning uchun qadrdon o'qilarim, singillarim, agar mabodo bizdan biror bir foydali narsa eshitib qolsanglar, amal qilinglar. Noto'g'ri deb bilganingizlarga amal qilmasanglar bo'laveradi. Foydali deb bildingizmi, amal qilmasangiz, ikkinchi safariga eshitganingiz deyarli ta'sir qilmay qo'yadi. Masalan, bir paytlar shogirdlarimizga yosh bo'lganmizdi, har hafta nasihat qilaverardim, har hafta 2-3 martalab nasihat qilardim.
Boshida ota-ona haqida gapirsam, ko'zlar namlanib, yig'lab ba'zilari darsdan chiqib ketardi. Va ota-onalari farzandini o'zgarib qolganligi haqida aytardi. Keyin vaqt o'tdi, o'tdi. Bu dozasi ko'payib ketganligi hisobidan nima deydi? Bakteriyalarga tinmay antibiotik beraversangiz, masalan, biror ta kasallikda ki antibiotik ta'sir qilmay qoladi-ku. Antibiotik turini o'zgartirishga to'g'ri keladi. Bizda turini o'zgartirishga ilm yo'q. Borini beramiz. Endi oradan ozgina vaqtdan keyin Alloh haqida gapirsangiz, Rasul haqida ozgina nimadir desangiz yoki ota-ona haqida nimadir desangiz, ulamolar haqida nimadir desangiz hech ta'sirlanmaydi. Nimaga bilasizmi? Shunaqa hissiyot bilan o'tirishadiki, bu so'zlarni avval eshitganman. Bilaman degan hissiyot bilan o'tiradi, hech ta'sirlanish bo'lmaydi. O'shaning uchun amal qilish kerak. Amal qilganlar 10 marta eshitsa ham, 100 marta eshitsa ham ta'sirlanaveradi, bilasizmi nimaga? Nega? Chunki bitta eshitganiga amal qilgan odam doimiy amal qilib yurishga qiynaladi. Eshitib, eshitib amal qildida, qilib, qilib yurdida, oradan biroz vaqt o'tgandan keyin amalda suslik qilib qolsa, kimdir nasihatni takrorlashi bilan shu relisdan chiqib ketib qoldim, qolipdan chiqib qoldim, yo Alloh o'zi menga najot bergan o'zing deydida, yana ta'sirlanib eski qolipga tushib qolaveradi. Ta'sirlanmaydigan odam, amal qilmagan odam nima bo'ladi? O'sha paytda eshitganimda ham hech narsa qila olmasdim. Bu gal eshitganimda ham hech narsa qila olmayman degan hissiyot bilan yuraverib, baribir amal qilmaydi. Ikkinchi xavfi shu qadrdonlar. Agar bitta suhbatda eshitganingizga amal qila olmasangiz, ikkinchisiga kirmay turing. Audiosini yozib bo'lsa ham keyinroq eshiting. Ya'ni amal qilib qolish kerak bo'ladi. Ustozlarning gapiga amal qilish eng muhim fazilatli ishlardan bo'ladi. Biz ularni o'zimiz ya'ni ustozlar darajasida bilmaymiz-u bunaqa joyda o'qishi keyingi xavfi shu. Chunki masalan shu paytgacha meni birorta maktabga suhbatga chaqirishmadi. Prezident maktablaridan tashqari va ba'zi xususiy maktablardan tashqari. Davlat maktablaridan birortasiga suhbatga chaqirishmadi. Aslida loyiqman deb o'ylamayman, lekin tashabbusda o'zi yo'q. Nima demoqchiligim tushunyapsizmi? Sizning maktabingizda har kun qanaqadir yutuqqa erishgan odam kelib, o'zini yo'l yurgan yo'lini aytib ketadi. Siz esa buni eshitganingizni to'g'ri deb bilganingizni darhol amal qilish payda bo'lish kerak. Agar amal qilmasanglar, vaqt o'tib, eng kuchli voiz gapirganda ham amal qilmaydiganlar toifasiga kirib qolasizlar. Unda hamma yig'ilguncha bitta savol javob qilib turaveraylik, keyin suhbat davom ettiramiz inshaalloh. Xo'p, savollar bo'lsa, marhamat. Ha, ukamiz bir savol berdilar, umumiy javob berib qo'yaman. Kirishda savol berdilar, o'shanga to'liq javob berib ana qilib o'tirmadim. Bilguncha bir narsalar deymiz. Xo'p, bir ukamiz aytdilarki, darsda uxlab qolishdan qanaqa qutulish mumkin dedilar. Darsda uxlab qoladiganlar yo'qmi? Mana bu suhbatda uxlab qolishinglar mumkin, bu tabiiy, faqat sal nima deydi, eslab turish kerak bo'ladi. Chunki bu joyda biroz kislorod yetishmovchiligi bo'lar ekan, chunki tumonat odam yig'ilgan ekanda, to'g'rimi? Aslida 100 kishi sig'adigan joyga 200 kishi kirib-chiqadi, o'zingizmi? Maşallah. Alloh taolo bu auditoriyada kislorodni barakali qilsin. O'sha bir kishi yetdi degan kislorod, ikki kishi yetdi degan qilib bersin. Ya'ni bunaqa joyda tabiiy faqat jon quloq bilan eshitishni quloqlar to'g'ridan-to'g'ri miyaga emas, qalbga bog'lanib qolsa uyqu kelmaydi. To'g'risi, masalan, ba'zi ustozlarimiz huzurida juda ham ko'p odam yig'ilib, yana sizlar bemalol kursida o'tiribsizlar-ku. Cho'kkillab oyog'imiz tizzamiz bilan o'tirsak ham, bu 4 soat eshitsak ham mana shunaqa eshitib turardik. Ko'zimizdan yoshimiz tinmasdan. Endi ustozlar ustoz edi-da, endi biz loyiq emasmiz-u, lekin uxlab qolmaslik uchun yagona varianti quloqni qalbga ulab qo'yish kerak. Agar u gap qalbga yetib borish kerak bo'lsa, shunda uyqu kelmaydi. Ikkinchisi, doim eslatib turish kerak, qarang. Uyqu bilan uyg'oqlik orasida amal o'zgaradi-ku. Niyat yangilab olish kerak demoqchiman-da, ya'ni uyqingiz kelishi bilan niyat to'g'ri olish kerak. Yo Robbiy, men bu joyga ilm olaman deb kelgandim. O'zing najot ber. Bu shayton keldi va ko'zimga surma surdi, uyqumni keltirdi. Bu shaytonni yomonliklaridan-da, nafsimni xohlayotgan yomonliklaridan-da menga panoh ber.
O'zing eng buyuk va quvvatlisan. La havla va la quvvata illa billahil aliyyil azim. Tamam. Shunda bitadi hammasi. Faqat aytib bo'lishingiz bilan tasdiqni bosib qo'yish kerak edi. Baribir aytdim uyqu keladi desangiz, kiyoningizni ham uyg'otamaydi ham. Turgin deb shu 10 minutda qattiq uxlab qolasiz. Bu jarayon miyaning tuzilishini o'rganish jarayonida, ya'ni avval ko'p shug'ullanganman-da, kitobda yozardi. Endi anaqa dinga bog'lanmagan kitob, islom ulamolari yozmagan, psixologlar yozgan aytadiki, agar birorta o'quvchi dars qilayotgan vaqtida hozir 15 minutlarda uxlab qolsam kerak deb o'ylasa, o'ylab qo'ydi xolos. Ya'ni yoki bugun ham baribir ko'p dars qila olmasam kerak, uyqum kelib qolsa kerak deb o'ylasa, 15 minutda esnashni boshlaydi, 1-20 minutda uxlab qoladi deydilar. Kimsa nima degan? Miyaga buyruq ketib qoladi-da. O'shani buyruq ketadi deb aytilgan. Aslida niyat ketib qoladi, tasdiqlab qo'ygan bo'lasiz. Ya'ni siz uxlab qolishingizga ishonib, qalban tasdiq bosib qo'ygan bo'lasiz. Qalb tasdiqlovchi vazifani bajaradi. Siz ertalabgacha dars qila olishingizni tasdiqlab qo'yishingiz kerak bo'ladi. Bir kunda 2 soat uxlayotganlar bormi? Mashalloh. Uxlamayotgan paytini ilm olish bilan o'tkazayotganlar bormi yoki bekorchi? Mashalloh. Xursand bo'ldim. To'g'risi, bu joyda kelganimda qo'llar ko'p ko'tariladi deb o'ylagan edim. Rostdan ham shunaqa-ku. Lekin 2 soat aslida kam. Charchab qolmayapsizlarmi? Masalan, ba'zi shogirdlarimga aytaman-da, kuniga 2 soat uxlayapsan desam, 4 soat, 5 soat, 6 soat deyishadi. Lekin aslida 8 soat uxlasangiz ham sarsa qilmaydi. Gap nimada? Kam uxlashda emas. Gap barakada va dars qilishda. Ustozlarim aytardilarki, vaqt shunaqa cho'ziluvchan xususiyatga egaki, uni ta'mini tatmaguningcha bilmaysan dedilar. Vaqt shunaqaki, vaqt cho'ziladi. Nima degan tushunyapsizmi? Hammani 24 soatlik vaqti 24 soat, faqat barakasida katta farq bo'ladi. Bir paytlar, ya'ni o'zimning hayotimda bo'lgan bir voqeani aytib bersammi, bermasammi, menimcha joiz bo'lmasa kerak, men qisqacha aytaman qarang. Xalqaro olimpiadaga ketishim kerak. Hali 3-chi kursman. Litseyda o'qiyman, akademik litseyda. Bizaga modda tuzilishi fanidan, ya'ni qiyin fan spektroskopiya qismidan imtihon bo'ladi xalqaro olimpiadada. U fan universitetda 4-chi kursda o'tiladi. Nima degan tushunyapsizmi? Men hali maktab o'quvchisiman, lekin olimpiadaga 4-chi kursda o'tiladigan qismidan savol tushadi. U savolni yechadigan menda ilm yo'q. Ya'ni hech narsa yo'q. U kitobni topdim. Universitetga borganimda milliy universitetga u fandan o'tib beradigan ustoz yaqinda olamdan o'tib qolganliklarini aytishdi. Boshqa unga mos kadr yo'q deyishdi. Olimpiadaga ketishimga bor yo'q 15 kun qolgan. Rosa duo qilib so'raganman, "Yo Robbi, agar buni tugatmasdan ketsam nima bo'laman u yoqda?" Duo qilib so'raganman. O'shanda bir ajoyib hol bo'lgan edi, u yog'ini aytmayman. Ya'ni mana naqa bo'lgandi-da, qarang. Men o'ylagandim, mana shu 2 soat davomida "Yo Robbi, mana shuncha qismini tugatishimga imkon ber." Chunki vaqt juda qisqa. 15 kungina qolgan, men ketishim kerak-da. 417 betlikda adashmasam kitob. Va uni ustozsiz o'qishingiz kerak-da, tushunyapsizmi? U qiyin fan. Masalan, mayda-chuyda oddiy narsalarni o'qishingiz mumkindir. Hikoyani o'qishingiz mumkindir, lekin u ilm-da, qiyin fan edi. Keyin o'qidim, men o'yladim, 2 soatda mana shuncha betni o'qiyman deb. Tugatgan vaqtimda 1 soati 23 minut bo'lgan edi, men tugatgan edim. Va qaytib bunaqa o'qolganim yo'q. Nima degan tushunyapsizmi? Ya'ni siz o'qiyotgan paytingizda Alloh taolo shunda vaqt cho'zib turadi. Siz o'qib olasiz, keyin o'qib bo'lganingizga qo'yib yuboradi. Nima degan tushunyapsizmi? Ya'ni vaqt joyiga tushib qoladi. O'zi barakali bo'lib turadi demoqchiman-da. Agar Alloh taolo vaqtingizlarga bir baraka bersa, ko'rasizlar keyin. Mazza qilib 8 soat uxlaysiz. Bittasi yoningizdagi o'rtog'ingiz ko'zi qizarib keladi, uyg'asman to'liq qilmagansiz, 8 soat uxlagansiz, uyg'asman to'liq qilgansiz. Baraka kirish uchun nima qilish kerak endi? Azgina biz to'liq taqvoda yurish kerak. Taqvo qilish kerak. Allohga taqvo qilingandan keyin ilm beriladi. Ilm bilan axborot farqini bilasiz, boy ukamiz rosa zo'r aytdilar. Ilm boru qalbdan qalbga ko'chadi. Sahifalardan sahifalarga ko'chadigan ilm ham bordi, lekin bular shunchaki ilmdir. Shunchaki axborot desa to'g'riroq bo'ladi. Haqiqiysi qalbdan qalbga ko'chadi. Qalbdan qalbga ko'chish uchun
u mana bluetooth'dan o'tkazib ko'rganmisizlar? Bluetooth'dan boshda anaqa telefonlar chiqqan paytda 2015-16-yillarda O'zbekistonga telefon endi kirib kelgan paytda ekport degan anaqadan o'tkazilardi. Keyin bluetooth chiqdi. Keyin yana nimadir bo'ldi-ku, hozir Wi-Fi'dan yoki Telegram tashab qo'yasizlar hozir. Va uni o'tish tezligi juda katta-ku. Nima demoqchiligimni tushunyapsizmi? Ya'ni bilimni ko'chish tezligi xuddi shunaqa-da. Ya'ni sizni rusimingizga bog'liq. Ya'ni ustoz bilan birga yuraveradi, bitta o'quvchi ko'p narsa oladi, ikkinchisi hech narsa olmaydi. Uni rusimi ekvorti ham yo'q, ya'ni sekin ham o'tkazmaydi. Bitta bir 4 megabaytli narsani bir 20 minut o'tkazadi. Bittasida Wi-Fi tizimi ulanib olgan, juda qisqa sekundda 1 gigabaytlab ma'lumotni ko'chira oladi. Bu hammasi taqvoga bog'liq. Taqvo ustozga va talib ilmga muhim bo'lgan shartlardan biri hisoblanadi. Shunaqa uyqu haqida qisqacha aytgan bo'ldik, cho'zilib ketib qoldi. Hamma joylashib oldimi? Davom etamizda. Sizlar qanchada ruxsat bersak, gapiradigan gap biroz ko'pdi. Sizlar bemalol uyga yeta olasizlar va ota-onangiz ertaga darsga kelishingizga ruxsat berishadi. Ya'ni nechada ketsanglar qoling? 7:30 tajribada bu eng saralanib oxirida qolgan 4-5 kishi haqida gapirilyapti. Masalan, da xolis. Xo'p, qadirdonlar, Alloh ilhom qilgancha gaplashaveramiz unda. Sizlarni ko'p vaqtingizni olmaymiz. O'zi aslida mana bunaqada ko'p nasihatdan ko'ra bitta eshitib, yugur borib amal qilgan yaxshi. Sizlar masalan 3 soatlik suhbatni eshitib, maza qilib uyga borib, qotib uxlab, ertalab amallab, samallab 8 da uyg'onib darsga kelgandan ko'ra azgina ma'lumotni eshitib olib, kechasi bilan tunni ilm olish bilan bedor o'tkazib, ertalab vaqtida o'sha tong otmasdan uyg'onib amallarni qilib kelgan go'zal bo'ladi. Qisqacha qilamiz bo'lmasa. Xo'p, yana bir azgina gaplashgan bo'laylik, keyin savol javoblarga o'tamiz, ha, xudo xolisa. Qaysi qismini to'xtab qoladik? Niyatni bajaramiz, ha, inshaalloh. Bitta shunaqa beringlar, hayotingizlar go'zallashadi. Inshaalloh go'zallashadi. Qachonki banda o'sha shartli refleks darajasiga chiqarmasa, qiyin bo'ladi. Bir paytlar yoshlik paytimda ustozning eshitgan hadisini eshitib qo'rqib ketganman-da, eshitganimda bunaqa degandilar. Yosh bola edim. Namozning kaliti tahoratdir. Tahoratning kaliti bismillahdir. Bismillahni aytmagan odamni tahorati tahorat emas. Tahorat bo'lmagandan keyin namozi namoz emas degandilar. Gapim tushundingizmi? Chiqib tushib keldik. Keyin o'ylab qolgandim. Tahorat olishdan oldin bismillah rohmanir rohim dedimmi, demadimmi deb o'ylab qolgandim, tushunyapsizmi? Va qo'rqib ketgandimki, shu paytgacha aytdarmidim, aytmasmidim deb qolganman. Odatda aytib yurgan bo'lsam kerak, lekin eslolmay qolganman. Yosh bola edim. Va o'z-o'zimga aytganman, Doniyor, tuzalmasang bo'lmaydi. Har bitta amalingdan oldin niyat qilishga odatlanmasang, bu hayotu dunyoda nomay amaling bo'sh bo'lgan holatda o'tib ketasan. Hamma shunaqa. Hammamiz shunaqamiz. Alloh taolo hammamizga o'z vaqtida niyat qilish nasib qilsin. Agar tasavvur qiling, mana uyga bordingiz, hozir uyga borganingizda kech borasiz bugun, xudo xolasa. Kech borganingizda oyingiz urushib berdilar, nega kech kelding, u yoq bu yoq dedilar-da. Keyin ovqatlanishga o'tirganingizda oyingiz aytdilarki, "Bolam, bir narsa olib berib o'rgan" dedilar. Siz turar ekansiz, amal o'zgardi-ku, niyat qolish kerak. Yo Rabbi, agar mana shu ishni qilsam, o'zing mendan rozi bo'lasan. Shu sababli turdim dengda o'shani olib bering, go'zal bo'ladi. Oyiz xursand bo'lish uchun emas demoqchiman. Alloh taolo shuni qilsangiz rozi bo'lishi uchun. Agar bu ish har kim qilinaversa, Alloh taologa qurbat hosil bo'ladi. Ya'ni bemalol gaplashib, dardingizni aytadigan bo'lib qolasiz. Va keyin shuncha ish qilib qo'ygandan keyin behayo rasmga qarab tura olmaysiz-da. Hozir zamon shunaqa-da. Biz ilmga o'sha mag'lub bo'lgan holatda, ya'ni masalan mustaqilmiz deymiz-u, lekin ilmga qaram bo'lgan holatda bir davr yashayotgan bir davrimizda hozir ijtimoiy tarmoqda o'zimizniki emas-ku, hammasi o'sha g'arbniki, bizga nima bersa iste'mol qilamiz. O'sha paytda bir rasm chiqib qolsa, niyat qilishingiz kerak-ku rasmga qarashdan oldin. Nima deysiz shu? Tushuntira oldimmi nima deganim? Agar bu ishlar amalga oshib ketsa, xolisi hayotga bir anaqa go'zallik kiradi.
niyet qilish yaxshilab joyiga tartibga tushirsak. Va bu ishni agar hayotingiz sinab ko'ring, rosa yaxshi foydasi tegsa, har birini oqizmay, tomizmay do'stlaringizga ulashing. İnşallah erta qiyomat kunigacha har bitta nomay amalga yozilgan savobdan sizga da bizga da ulush bo'ladi. Erta qiyomatda foydamizga hujjat bo'lsa inshaalloh. Shu haqda edi, endi davom etamiz qadrdonlar. O'sha 4 ta xalqa haqida gaplashayotgan edik. O'rta ilim bor. Bu ilm hosil bo'lishi uchun ota-ona, ota-ona, ustoz va siz va u xalqalar qalban bog'langandan keyin o'rtadagi ilm gullab yashnaydi, siz haqiqatdan meva olasiz. Endi ota-ona haqida gaplashayotgan edik. Ota-onaning xizmatini shunday qilingki, har bitta qilayotgan amalingizni o'sha niyatingiz to'g'rilab qiling. Ota-onangiz sizni ko'rganda shunaqa yaxshi ko'rib ketsin. Men farzandimni yaxshi ko'raman. 3 ta farzandim bor, alhamdulillah robbil alamin. Lekin men ota bo'lganimdan keyin ba'zi his qilib qolgan narsalarim bor. Siz his qila olmaydigan narsalarni aytib keting. Farzandim tug'ilganda rosa yaxshi ko'rardim. Hozir ham yaxshi ko'raman. Lekin orasida farq paydo bo'lib qolgan farzandlarim orasida. Bilasizmi nega? Ikkita kichkintoyim hali kitob o'qishni bilmaydi. Kattasi kitob o'qishni biladi. U men bilan birga dars qiladi. Dars qilarkan har bitta aytgan gapimni dona-dona eshitib, labbay dadajon deb qiladi. Men uni ko'proq yaxshi ko'raman. Nima degan tushunyapsizmi? Ya'ni farzandlarim hammasini yaxshi ko'raman, lekin Alloh taolo menga uni qanaqadir mehrini ko'proq bergan. Hozir ham sog'inib qoldim. Tushuntiraldim nima deganim? Endi siz shunday farzand bo'lingki, ota-onangiz sizni sog'inib kutsin. Darsdan borishingizni sog'insin. Ya'ni ana gap qaytaradigan farzandim yana keldimi demasin. Yoki sizga gapirishdan qo'rqib turmasin. Hozir ota-onalar shunaqa bo'lib qolgan. Bir ota-ona huzurim kelganda aytadiki, farzandimni gapirishga qo'rqaman deydi. Nimaga desam o'zini bir narsa qilib qo'ymasin deb o'ylayman deydi. Astag'firulloh robbil alamin. Bu nima degan gap bu? Bu juda yomon-ku. Ya'ni farzandiga gapirishga qo'rqadi, nasihat qilishga urushga qo'rqadi. Aytadiki, Doniyorjon sizni gapingiz oladi, o'shanga o'zingiz nimadir deb qo'ying. Mana shu gapimni sal qog'ozga o'rab yetkizing, agar oldingiz kelganimni bilib qolsa, uyga borib mendan xafa bo'ladi deydi. Guruhimda o'qiydigan tuppa tuzik bola. Men uni unaqa deb o'ylamaymanda. Nimaga shunaqa qilar ekan? Unaqa qiladi deganlar yo'qmi sizlarda? Alloh taoladan panoh so'raymiz. Chunki ota-onaga oq bo'lish masalasini bilasizlar. Ota-onaga oq bo'lgan odam jannatga kirmaydi. Qachon oq bo'ladi? Uf deb qo'ysa oq bo'ladi. Masalan qarang, ota-onaning huzurida uf deb qo'ysa, ota-onaning yuziga qarab bo'lmasa-da, ota-onasiga emas, boshqa masalada uf deb qo'ysa oq bo'ladi deydi ustozlar. Va u odam jannatga kirmaydi. O'shaning uchun ehtiyot bo'lish kerak. Agar mabodo bu so'zlar chiqib ketib qolgan bo'lsa, agar mabodo xafa qilib qo'ygan bo'lsangiz, tavba qilish kerak. Endi Alloh hasrasin, tasavvur qilmang-ku, uydan chiqayotganingizda oyi sizga nimadir dedi, siz ham bo'lsa nimadir dedingizda chiqib ketdingiz. Ya'ni qattiq gapirmadingiz. Xafa qilib qo'ydingiz-ku, xafa qilganingizga kechirim so'ramasdan chiqib ketdingiz. Agar qaytib borganingizda o'sha onajoningizni topa olmasangiz, nima qilasiz? Tamomsiz shu bilan. Qaytib topa olmaysiz, agar olamdan o'tib qolgan bo'lsa demoqchiman. Chunki umr qisqada, Alloh taolo xohlagan paytda xohlagan bandasini jonini oladi. Agar borganingizni topa olmasangiz, o'sha oq bo'lganlar ro'yxatida tepasida turasiz. Nimaga deganda, endi kim kechiradi sizni o'rniga? Kechirishlari kerak edi-ku, to'g'rimi? O'shaning uchun qadrli ukalarim, singillarim, agar mabodo xafa qilib qo'ysanglar, kechirmaguncha uydan chiqmang. Kelmang maktabingizga. Maktabingizdan da ko'ra muhimroq emasmidi? Nima deganim tushunyapsizmi? Ota-onalarning qalbi mana shunaqa bog'lanish kerak. Sizni qattiq yaxshi ko'rish kerak. Endi sizni qattiq yaxshi ko'rib kutadigan onangiz bormi? U ko'p duo qiladi. Duo qilar ekan, siz qanaqa qilib ilm ololmasligingiz mumkin. Qisqa fursatda geniy bo'lib ketasiz. Bu bir. Ikkinchisi, ota-onalarning ham zimmasida bir ish bor. Bu gapni sizga aytiladigan gap emas-ku, sizga ham taalluqli joyi bordi. Ota-onalar shunaqa bo'lish kerakki, qalban faqat farzandga emas, qalban ham farzandga, ham ilmga bog'langan bo'lish kerak. Bir paytlar ota-onalar mamnun bo'lgan. Aytganki, ismlari yodimdan ko'tarilib qoldi. Ahmad Yahyo ibn Jallash hazratlari shekilli aytganki, otajon, onajon, meni Alloh taologa hadya qiling.
Mana ota-ona Alloh taologa xiba qiling deganlarda dadasi aytgan ekanlar. Bo'ldi bolam, seni Alloh taologa vaqf qildim degan ekanlar. Bu nima degani? Vaqf bilasizmi nima degani? İhsondan sal boshqacharoq variant. İhson desa bo'ladi, qarang. Masjidning yerlari vaqf qilinadi. Ya'ni u joy qaytib masjid hattoki buzilib ketgandan keyin ham shart bo'lmaydi uni. Sotib bo'lmaydi, nimadir qilib bo'lmaydi. Ya'ni vaqf qilinadi. Farzandini Allohning yo'lida vaqf qilib yuborganlarda. Endi tasavvur qiling, ketdi. Ya'ni Allohning yo'lida ilm olaman deb ketdi. Bir kun Ahmad hazratlar aytadi. Jala qo'yib turdi, yomg'ir edi deydilar. Uyga borib eshikni taqillatdim. Eshikni orqasidan dadam va onamning ovozi eshitildi va aytdilarki, kim u? Men Ahmad farzandingizman deganda dadalar javob beribdi, qarang. To'g'ri, bizni Ahmad degan farzandimiz bor edi. Lekin biz uni Alloh taologa vaqf qilganmiz. Va biz arabmizki, bergan va'damizni qaytib olmaymiz, deb eshikni ochmadi dedilar. Gapimni tushunyapsizmi? Ya'ni farzandi yomg'irda turganini biladi-yu ochmaydi. Ya'ni mehr jo'shib turadi, onasi ichkarida yig'laydi-yu ochmaydi. Aytmoqchi bo'lganim, qadirdonlar, ota-ona ham shunaqa bo'lish kerak. Agar ota-onangizda rag'bat ilmga unaqa zo'r sezmayapsizmi? Siz ham harakat qiling, ota-onangiz sizni ko'rib ilmni yaxshi ko'rib qolsin. Ya'ni kechalari bilan dars qilayotganingizni, ilmni yaxshi ko'rayotganingizni bilib yaxshi ko'rib qolsin. Va ota-onangiz Imom al-Buxoriyni onalardek bo'lsin. Ular ilmga rosa rag'bat qilganlardi va farzandi mana ko'rib turganingizdek otasi katta qilganlar. Dadalari bo'lmagan Imom al-Buxoriyni. Shunga aytmoqchi bo'lganimiz ilmni yaxshi ko'ring. Bir shogirdimni shunaqa hurmat qilaman. Mamnaqada umr qisqa, hamma katta bo'lishini kutadi, lekin u shogirdim katta bo'lishini kutmaydi. Qayerda bo'lsa o'rnak bo'lishga harakat qiladi. Qayerda bo'lsa bo'lsin. Darsda o'tirsa, diqqat bilan, jon quloq bilan eshitadi. Konspekt qilsa, har birini chiroyli qilib yozadi. Darsdan keyin kitob o'qib o'tiradiki, boshqalar menga o'xshab kitob o'qishni o'rgansin deydi. Har birda niyatini to'g'rilab oladi. Gapimni tushunyapsizmi? Kitob o'qib o'tirar ekan aytadiki, masalan, menga so'raganmidi, nimaga unaqa qilasan deb. Ayta, kitob o'qib o'tirar ekan, shu kitobdan foyda bo'lsin deb o'qiydi, boshqalar ko'rib ibrat olsin deb o'qiydi va hokazo. Endi o'qiganda uyga vazifani qilib kelganda shunaqa maksimum qilib keladiki, meni ko'rib shunaqa namozxon, shunaqa taqvodorligim sababli, ya'ni shunaqa taqvodorligi sababli ilmi kuchayib ketdi buni deb o'ylab, bu ham shunaqa harakat qilsin deb har doim shunaqa qilaman deydi. Gapimni tushundingizmi? Sizni qiladigan asosiy ishingiz bilasizmi? Atrofingizdagilarga ta'sir ko'rsatishdir. O'zingizga o'z yuraversangiz bo'lmaydi. Siz atrofingizdagilarga har doim o'xshab qolasiz. Agar siz noto'g'ri ishingizga sherigingizni o'xshatib qo'ysangiz, ertaga qiyomatda uni qilgan gunohlariga siz ham qo'shilib javob berasiz. Tushunasiz, gapirmayapmanmi? Ya'ni atrofingizdagilarga rosa ko'p ta'sir o'tkazish kerak. Sizni ko'rib havas qilishsin. Shuna havas qilishingki, qani edi men ham shunaqa bo'lsam, Alloh taologa shunaqa yaqin bo'lsam deng. Lekin deysin demoqchiman, siz esa o'zingiz holatingiz bilib turganingiz juda zo'r bo'ladi. Ya'ni shogirdimdan so'raymanda, xo'p, kitob o'qir ekansan, o'zingni eng zo'r kitobxon deb o'ylaysanmi desam, yo'q ustoz deydi. Men o'zimni holatim yaxshi bilaman, Alloh huzuridagi maqomim yaxshi bilaman, eng pastligimni bilaman, lekin qolganlar shunga ham harakat qilmayotganligi uchun deydi, o'rnak bo'lishga harakat qilaman deydilar. O'shanga aytmoqchi bo'lganimiz o'sha to'xtab qolgan qismida shunday harakat qilingki, otangiz ham, onangiz ham sizni ko'rib ilmga bo'lgan rag'bati yana ham oshib ketib qolsin. Yana ham oshib ketib qolsin, xudo xolisi katta marralarga qisqa fursatda erishiladi. Ya'ni xalqadagi ota-ona maqomi tushunarli, ehtiyot bo'lib munosabat qilasiz. Ota-onangizni duolarini ko'p-ko'p olasiz, ko'p duo qilishlarini iltimos qilasiz, o'sha xalqani mahkam ushlaysiz. Kengizga o'tiramiz, ustozga o'tamiz. Yoki ota-ona haqida gaplashsak, rosa gapimiz ko'pdi. Yaxshi ko'rasizlarmi ota-onalaringizni? U bilasizlarmi, bechoralar nimalar qilib yurishganini bilasizlarmi? Sizlarni o'qitaman deb tunlarni tun demaydi, kunlarni kun demaydi, ba'zi gunohlarni sezmay qilib qo'yadi, shu farzandim deb. Alloh taolo o'sha qilgan gunohlarni kechirsin. Ota-onalarimiz bizni boqaman deb ko'p gunohlar ishlagan bo'lsa kerak. Alloh taolo ularni kechirsin. Yaxshi ko'ramiz, lekin ularni hayoti dunyodalik paytida ulgurib qolishimiz kerak ko'p narsalarga.
Ular bizni cennetimizning hozirgi zamondagi tirik kalitlaridir. Alloh taolo ulardan rozi bo'lsin. Shuna qadrdonlar. Mayli, keyingi qismiga o'tiramiz. Men bu vaqtda ko'p gapirsam noqulay bu vaziyat bo'ladi. Xo'p, ustoz haqida. Halqaning keyingi qismi ustozdir. Ustoz shunaqa bo'lish kerakki, agar qo'liga bir shogird kelib qolsa, bu shogirdni Allohning huzurida erta qiyomat kunida javob bera oladigan darajada tayyorlayman deb niyat qilmasa ustoz emasdir. Gapimni tushunyapsizmi? Ya'ni bu qo'limga keldi, Alloh o'zingning fazling bilan eng zo'r xodim qilaman deb tayyorlashga kirishmasa ustoz emasdir. Shogird keldi-da endi shu ustozni ustoz deb Alloh menga yo'liqtirdi. Haqiqatan kuchliligini sezganingizdan keyin ustoz deb tanladingizmi? Yo Rabbi, bu zotni menga ustoz qilib berding. Har bitta og'zidan chiqqan gapini menga yuqadigan qil va ustozimni biror marta kamchiliklarini ko'rsatma deb duo qilish kerak bo'ladi. Kamchiliklar ko'rinsa bilasizmi nima bo'ladi? Yomon bo'ladi. Alloh asrasin. Avvalgilar shunaqa deb niyat qilishganda, yo Rabbi, ustozimizni kamchiliklarimizni ko'rsatmagin, ustozimizni kamchiliklarimizni ko'rsatmagin deb urishgan. Nimaga deganda, baribir hamma odam men ham bandaman. Xatoim, qusurim juda ko'p. Hamma shunaqa. Agar siz qusurini ko'rib qolsangiz, bittasini shayton vasvas qilish boshlaydi. Ustozing ahvolini qara deydi. Qalbingizdan bir shubha o'tib qolsa, hech narsa yuqmay qo'yadi. Qalbdan qalbga ko'chmaydi-da, ya'ni to'sib qo'yasiz bulutsini. Wi-Fi qismini to'sib qo'yasiz. Ustozdan kelib boshqaga o'tsa o'tar, sizga o'tmaydi. O'shaning uchun imkon qadar ustozi kamchiligini Alloh taolodan ko'rsatishlikni duo qilish kerak. Mabodo ko'rib qolsangiz, darhol yaxshilik ko'rish kerak bo'ladi. Darhol. Ustozlarning hurmatini joyiga qo'yish kerak. Men bu joyda vaqtda gapirishdi aniq bo'lsa kerak. Chunki Hasan hoji bor joyda ustozni hurmat qilmaslik mumkin bo'lmasa kerak. Ustoz chiqib ketdilar. Hasan hoji akangizni rosa yaxshi ko'rib, do'stim deb hurmat qilaman. Yaxshi ko'rasizlarmi Hasan hojani? Sizlarga hammaga darsga kiradilar? Ayrimlarga? Mashalloh. O'zi ham juda taqvodor, yaxshi yigit, rosa hurmat qilaman. Ya'ni ustozga bo'lgan munosabatlarni yaxshi o'rgatgan deb o'ylayman sizlarga. Lekin qisqacha baribir aytib ketgan yaxshi bo'ladi. Ulamolarning hayotidan ko'p kitob o'qishlarni tavsiya qilaman. Masalan, qanaqa kitob o'qiylik deyshadiku ko'pchilik. Tavsiya shuki, eng zo'r yo'li agar rostdan ham talib ilm bo'lmoqchimisiz, birorta yirik shaxsni hayotini o'qib chiqish kerak bo'ladi. Masalan, Imom Azam rahmatullohi alayhini qanday yashaganlar, qanday uxlaganlar, qanday dars qilganlar, qanday ilm olganlar. Bir kishining hayotini to'liq o'rganib chiqish kerak yoki Imom Navaviy aytdim, o'shanaqa. Har birini o'rganib chiqilsa, katta ensiklopediya ochiladi va ularning ustozlariga bo'lgan munosabatlar o'rganilar ekan, odam-podam emasmiz deb o'ylab qolasiz. Ya'ni Alloh taolo mannaqada hozir bu gaplarni aytish noqulay edi, men o'zimni ustoz deb hisoblamasdan aytaman, ya'ni Alloh taolo shunaqa bir holatga soldiki, bizni ustozlarni vaqtida hurmat qilmadik, bizdan avvalgi avlod hurmat qilmadi ba'zilari, shuni hisobidan juda bir xor ahvolga keldik. Ya'ni ustoz bilan shogird munosabatlari orasida gap gapirilganda, shogirdlar ustozdan balandda o'tirishi nojoiz deb bilinadi. Nima degan tushunyapsizmi? Ya'ni men o'zim bunaqa darajada demasdan bemal o'shani aytayman, shogirdlar ustozdan balandda o'tirish nojoiz deb bilinadi. Agar ustoz o'tirmagan bo'lsa, shogirdning o'tirishi nojoiz deb bilinadi. To'g'ri emas deb bilinadi. O'tirsa zarar qilmaydi. Lekin bu ishlarni nima uchun qilish kerak deb o'ylaysiz? Masalan, tasavvur qiling, ustozning hurmatiga rosa harakat qilinadi-ku, nima uchun qilish kerak deb o'ylaysiz? Alloh rozi bo'ladi, yana. Ustoz rozi bo'lsa nima bo'ladi? Qanaqa qilib yuqadi bilasizmi? Bitta narsa esingizdan chiqib qolmasin. Ustoz ham banda. Uni ilmi rosa ko'p turdi, lekin hammasini sizga bera olmaydi u. Shunaqa bo'lish kerakki, masalan, bir shogirdim bor. Yonimga keladi-da, aldab-aldab bir narsalarni so'rab oladi mendan. Va u narsalarni bilishim meni esimdan chiqib ketib qolgan bo'ladi. Tushunyapsizmi? Shunday bir ma'lumotlarni ichimdan sug'urib oladiki, men u ma'lumotlarni bilishim ancha oldin esimdan chiqib ketgan, chunki uni anchadan beri hech kimga o'rgatmagan bo'laman. Tushuntira oldimmi? Ya'ni ustozlar yozadi kitobida, shogird o'zini shunday tutsinki, hadisga ko'ra xushomat qilish mumkin emas. Bilasizlar, xushomat qilish islomda taqiqlanadi. Ya'ni xushomat qilish mumkin emas.
Lekin ustozga xushomad qilish mumkin bo'ladi. Ya'ni maqtash ustozni yoki e'zozlash, o'tiring, siz o'ting yoki nimadir qilish ustozga mumkin bo'ladi. Nimagaki ustozga shunday g'amxo'rlik qilingki, ustoz sizni yaxshi ko'rib ketganidan, erib ketgandan hamma yashirinib yotgan bilimlarini ham bersin. Tushundingizmi nima deganimni? Ba'zi shogirdlarim bor. Ya'ni shunaqa menga qilgan munosabatidan uyimda ham eslab beraman. Tushunyapsizmi? Uyda ham eslayman. Bu zo'rda. Bir ustoz aytgandilar, qanaqa o'quvchilaringiz ko'proq muvaffaqiyatga erishadi deganimda, ko'rganda ko'zim quvonadigan deganlar. Keyin hayron bo'lganman, birinchi kurs edim universitetda. Ko'rganda ko'zim quvonadigan deganda nima nazar tutyapsiz deb o'ylab qolganimda, ustoz aytdilarki, Doniyor chiroylisi demayapman dedilar. Ko'rganda ko'zim quvonadigan. Shunaqa shogirdlaringiz bo'ladi-ku, qarasangiz uyga san har doim to'liqib keladi. Ko'rsangiz xursand bo'lib ketasiz-da. Xursand bo'lganingizdan qalbingizdan duo qilib qo'yasiz, ichingizdan. Duoni qalbdan bo'lishi go'zal. Hozir qalbdan duolar bo'lmay ketdi. Dasturxon boshida go'zaldan go'zal duo qilinadi-ku, paloncha ishlar bo'lsin deb duo qilinadi-ku, tushunyapsizmi? Aslida u tildan chiqayotgan bo'ladi, qalbdan emas. Lekin ustoz bir og'iz gapirmasdan qalbdan chiqarib bitta duo qiladi, keyin ko'radiganingiz ko'rasiz. Buncha bilimni nima qilaman deb shoshib qolasiz deydi-ku. Alloh taolo ilmlilarga baraka bersin. O'shanga ustozni hurmatini joyiga qo'yish kerak. Nafaqat ustozni, bu dargohda o'qirkansiz, har bitta jihozini-da, har bitta xodimini-da, hattoki axironada turadigan akalaringizni-da, hattoki tozalik bekasini-da hurmatini joyiga qo'yish kerak. Chunki bu ta'lim dargohi. Hurmatini joyiga qo'ymasangiz, hech narsa bo'lmaydi. Balki bo'lar, keyin barakasini ko'rmaysiz. Balki bu joyda eng kuchli bo'larsiz, balki O'zbekistonda tengsiz bo'larsiz. Lekin baribir barakasini ko'rmaysiz. Axborotligicha qolaveradi, ilm sifatida shakllanmaydi. Shunga qadrdonlar, keyingi xalqqa ustozdir. Ustozning qalbini o'ziga bog'lab olishingiz kerak bo'ladi. Shunaqa bog'lab olingki, u bog'langan qalb siz haqingizda qayg'urishni boshlasin. Masalan, men ustozman, shogirdlarim ko'p-ku, har biri haqida qayg'ura olmayman-da. Siz shunday ustozga iltifot ko'rsatingki, ustoz sizni shunaqa yaxshi ko'rsinki, 80 ta, 90 ta, 100 ta shogirdining ichidan siz haqingizda qayg'urishni boshlasin. Siz haqingizda qayg'urar ekan, oxiriga bormagunicha qo'ymaydi-da. Inshaalloh, mana shunaqa shogirdlardan bo'lishingizni Alloh taolo nasib qilsin. Ota-ona haqida gaplashdik. Qisqaroq qilishga harakat qilyapman. Keyingi xalqqa ustoz haqida gaplashdik. Keyingisi kim? Ota-ona ketdi. Endi o'zingiz nima qilasiz? O'zingizni tanimaguningizga qadar, nafsingizni tanimaguningizga qadar Robbingizni tanimaysiz. Man arafa nafsahu faqat arafa robbahu. Banda nafsini tanimaguncha Robbisini batahqiq tanimaydi, hech qachon tanimaydi. O'zingizni tanib olishga harakat qilishingiz lozim bo'ladi. Bu joyga nega keldim? Nega o'tiribman? Nimaga Alloh taolo menga buncha imkoniyatni berdi-da? Nima karomatim bor ediki, menga shunday yaxshi ustozlar nasib qildi, shunday go'zal joylarni nasib qildi. Ana u bolani nima karomati yo'q ediki, ularni na otasi bor, na onasi bor, na yeyishga yemagi bor, na o'qishga kitobi bor. Sizning nima karomatingiz borki Alloh taolo bu yoqqa keldi? Ularni nima aybi borki Alloh taolo ularga unaqa sinov berdi? Shuncha yutuqlarga erishgan ulamolarni, yo Robbi o'zing yaxshi ko'rgan vali zotlarni bu olamlarga muallim qilganlaringni birortasi bunaqa sharoitda o'qishmagandi. Bizga shunaqa nasib qildingki, shunaqa ustozlar, shunaqa shinam sharoit nasib qildingki, erta biz qiyomat kunida bunga javob bera oladigan bo'laylik deb ko'p duo qilinglar. Bu inson emas qadrdonlar. Hozir sizga nimadir tuyulayotgandir. Ya'ni nasihatomiz nimadirlar tuyulayotgandir, lekin erta azginadan keyin tushunib qolganingizdan keyin, buni xavfini his qilganingizdan keyin o'tib ketgan vaqtingizga achinasiz. Chunki Alloh taolo har bir narsangizni so'ra oladi, har birini. Bergan ne'matlarini har birini uzul kesil so'ra oladi. Shunda ustozlaringiz huzurida, ota-onangiz huzurida, o'rtoqlaringiz, bu ummat millat huzurida yuzingiz yorug' bo'lishini Alloh taolo nasib qilsin. Bo'shashmaymiz. O'zingizni yaxshilab tan olinglar.
taniydiganlar bormi o'zini? Harakat qilinglar. Hamma o'zini qayerdaligini, qayoqqa qarab ketayotganligini, qaysi yo'l ustida ekanligini, yo'ldoshi kimligini va qaysi yo'ldaligini bilib olish shart bo'ladi. Yo'ldoshingizni taniysizlarmi? Kim bilan ketyapsiz bilasizmi? Qaysi yo'ldaligingizni bilasizmi? Va u yo'lning oxirida kim turganligini bilasizmi? Bilasizlarmi? Bilmaganlar o'ylasin. Qayerdasiz? Kim bilansiz? Qayoqqa qarab ketyapsiz? Hozir bir kemaga chiqdinglar. Sodiq Skul kemasiga. U kema sizni qayoqqa boradi? U kema ketarkan, baribir umringizni oxirigacha sizga yo'ldosh bo'la olmaydi. Siz qaysidir bekatda tushib qolasiz. Va tushganingizdan keyin qayoqqa qarab ketasiz? Va ketarkan siz yo'l birdir, yo'lning oxirida kimni ko'rasiz? Ko'ra olasizmi? Loyiqmisiz? Ya'ni yo'lning oxirida Alloh azza va jallani, jalli jalolini ko'radigan bo'lishingiz shart bo'ladi. Bu yo'lda ustiga turib olishingiz shart bo'ladi. Agar birorta noto'g'ri ish qilayotganingiz sezyapsizmi? U yo'lga mos emasmi? Har birini tark qilishingiz shart bo'ladi. Agar tark qilmasgansiz, taqvo qilmasgansiz, bu joylarda yurishingiz hammasi g'animat o'tadi, ketadi. 11 sinf bo'lganingizda hech narsaga erishmagan holatda ota-onangizga, do'stlaringizga, bu millatga, bu Alloh taolaga shunaqa yuzlanasiz. Hech narsaga erishmagan holatda. Bu joyda o'tirganlar eng kichik yoshdagi nechin sinf? 8. Zeriktirib qo'ymayapmanmi? Qiyin narsalar aytmayapmanmi? Men 7 sinfligimda o'zimni katta odam hisoblardim-da. Bilmayman nega. Mana 7 sinfda mana qayda edi-da? Har safar olimpiada yutganimga va atrofimda kimyoga menga o'xshab biladigan hech kim yo'qligiga o'zimni katta odamdek hisoblardim. Va atrofimdagi 11 sinflar ham mendan kimyodan masala, nazariy savollar so'rab yurgani uchun o'zimni juda katta odam hisoblardim. Yaqinda 7 sinflar bilan gaplashsam, bular nimaga buncha kichkina bo'lib ketgan deyman-da o'zimga o'zim. Unaqasi yo'qmi chiqlarda? Ya'ni sizlarga pastga tushmasdan teparoq gapirishga harakat qilyapman. Yetib olyapsizlar gaplarimga. Zerikib qolmadinglarmi? Masalada umidimiz katta. Chunki 8 sinf ekansiz, aslida kech boshlayapsiz-da. Sal vaqtliroq bu kemaga chiqa olishingiz kerak edi. Kemamizni Hasan Xo'ja akangiz yaqinda ta'mirlab chiqardilar. Alloh taolo bu kemani asrlar davomida xizmat qilishini nasib qilsin. Xudo xolisi katta ishlar sodir bo'ladi. Sizlarni ko'rib ko'zim quvondi. Ya'ni to'g'risi, bunaqa suhbatlarni uxlamasdan eshitmaslikni iloji yo'q. To'g'rimi? Qiynalib ketdinglarmi? Ilojsiz. Lekin masalan, ko'p joyda o'zim shogirdlarim bilan suhbat qilganman, boshqa joylarda gaplashganmiz. 75% odam sal amallab ko'zini ochib turar ekan, qolgan 25% aniq o'qiydi-da. Lekin siz yoshingiz katta kichkina bo'lishiga qaramasdan diqqat bilan qabul qilishga harakat qilyapsizlar. Sizlardan umidimiz katta. Inshaalloh qisqa fursatlarda katta natijalarga erishishimiz Alloh taolo nasib qilsin. Bu ummatni millat ko'taramiz deb yo'lga chiqdinglarmi? Bu yo'lda mustaqim bo'la olasizmi? Ya'ni qattiqiyatli tura olasizmi? Bo'shashmaydir. Inshaalloh Alloh taolo sizlarga zafar nasib qilsin. O musulmonlar qiynalib qolgan bir paytda, ya'ni shunaqa bir mo'g'ullar bosqinida yoki boshqa paytlarda musulmonlar shunaqa pastga cho'kib ketdi degan bir paytda qanday ko'tarilib, tirilib chiqib Usmonli xilofatini tashkil qilgan bo'lsa, hozir musulmonlardan yosh avlodi TikToker bo'lib ketdi. Beandisha bo'lib ketdi, behayo bo'lib ketdi degan bir gaplar chiqib turib, musulmonlar eng pastga tushgandek ko'rinayotgan bir paytda inshaalloh bu millatni siz ko'tarasiz. Eplaysizlarmi? Bu o'zbeklar, biz millat, musulmonlar millati, musulmonlar islomga taalluqli bo'lgan har qanday shaxs bunaqa xor bo'lishga loyiq emas. Ya'ni bo'lmam diyorimizdan meni xafa qiladigan bir narsa bor, yoshlarimizni oxirgi 5 yil oldingi ishlar bilasizmi? Masalan, aksariyat Rossiyaga ketaman, Amerikaga ketaman, green card o'ylayman yoki nimadir deb yurishardi. Bular meni xafa qilardi. Bu millat bunga loyiq emas. Bu millat butun insoniyatni orasida aziz bo'lgan millat. Inshaalloh bunga qaytamiz. Bu sizga bog'liqdir. Eplaysizlar inshaalloh. Bo'shashmanglar. Qachonki tunda uyqingiz kelsa, qachonki shayton vasvas qilsa, dars qilingiz kelmay qolsa, qaysidir ustozning gapi sizga yoqmagandek tuyulsa, uyga vazifa ko'pdek tuyulsa esling. Sizni zimmangizga juda katta narsa yuklatilgan. Juda katta narsa yuklatilgan. Agar buni sezganingizda edi, yukini ko'tara olmasdan qolgan bo'lardingiz.
ko'tara olmagan bo'lardingiz. Lekin bu yukni ko'tarib yo'lga chiqdinglarmi, bo'shashmaydinglar. Ustozingizlarning etagini qattiq tutinglar. Hozirgi zamonda ustoz yetishmay turgan, kadr yetishmay turgan bir paytda sizga juda ham ko'p narsa bog'liq. O'rgandingizmi, yetkizing. O'rgandingizmi, yetkizing. Ya'ni nima o'rgansangiz, atrofingizdagi do'stlaringizga, birodarlaringizga yetkizingki, bu millat tezroq uyg'onsin. Tezroq uyg'onsin. Shunda nomay amoringizlar ham savob daftaringizlar juda ko'p savoblarga to'ladi inshaalloh karim. Alloh taolo muvaffaqiyatlar bersin. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Sizlarga o'xshagan yoshlar ko'payishini juda ham qattiq xohlaymiz. Alloh taolo sizlarga da, bizlarga da talib ilm maqomida yurish nasib qilsin. Savol javoblarga o'tishdan oldin bitta narsani aytamanki, agar uydan chiqayotganingizda bu umr uzun emas-ku, hamma biladi. Niyatingiz to'g'rilab chiqmasangiz, jannatga kirish oson emas. Jannatga kirish oson emas. Bir voqea bo'lganda sizlarga men ijtimoiy tarmoqda aytganmidim yo'qmi esimda yo'q. Bir tanishim bo'lardi. Ukasi anaqada o'qirdi. Axborot texnologiyalari institutiga kiraman deb o'qib yurardi, rost tayyorlanib yurardi. Tayyorlandi, rosa o'qidi. Keyin 11 sinf bo'ldi, o'qishga kira olmadi. Keyin o'qishga kira olmadi ukam dedi, xafa bo'lib yurdi azgina dedi. Azgina gaplashdik, yana o'qidi. O'qib bo'lgandan keyin avgust oyi keldi, imtihon bo'ldi, imtihondan o'tdi, yuqori ball bilan o'qishga kirdi. Sentyabr oyida o'qishga borganda, o'sha o'qishdan xursandchiliklar bilan, euforiyasi bilan chiqib, piyodalar yo'lagida o'tayotganda avtohalokatga uchrab vafot etdi. Nima demoqchiligim tushunyapsizmi? Sizning umringiz uzoq emas. Alloh taolo xohlagan kunda, xohlagan paytda joningizni oladi. O'sha olayotgan paytda Allohning rahmatiga ega bo'lish uchun niyatni doimo yangilab yurish kerak bo'ladi. Uydan chiqib ketayotganingizda yo Robbi, agar mabodo bugun o'zingga qovushsam, o'zingga agar yo'liqadigan bo'lsam, mendan rozi bo'l. Meni talibi ilmlar qatoriga qo'sh, farishtalar meni qanotlari ustida ko'tarib yursinlar, agar vafot etsam, farishtalar qanotlari ustida vafot etsin nasib qildish kerak. Chunki talibi ilmni farishtalar qanotlari ustida ko'tarib yuradi. Alloh taolo sizlarga shunday maqom nasib qilsin. Bu qisqa umrda ko'p narsalarga erishib qolishingizni nasib qilsin. Kichkintoylar, demaymiz, 8 sinflar, 7 sinflar o'zlarini kichkina hisoblamasinlar. Sizning yoshingizda ulug'larimiz katta-katta davlatlarni boshqarganlar, katta-katta kitob yozganlar, ko'p shogirdlari bo'lgan. Boshlashmaymiz. Alloh taolo muvaffaqiyatlar bersin. Savollarga o'tamiz, qadrdonlar. Tezroq, tezlashib nimadir bilsak, yetkazib qolishga harakat qilamiz. Boshladik. Kimda qanaqa savol bo'lsa, bismillah. Men o'zim qarashim bo'yicha haqiqiy muvaffaqiyatni biz bu dunyoda topa olmaymiz. Haqiqiy muvaffaqiyatimiz Alloh taolo bilan yuzlashishimiz va jannat ahlidan bo'lishimiz bo'ladi. Lekin bir tomoni biz jannat ahlidan bo'lganimizda bizning oilam, ahli oilamiz yoki boy so'z bosh aytganingizdek ota-onamiz bizni mana shularga yetishimiz uchun joy kelsa ba'zi bir gunohlar qilib qo'ygan bo'lishliklari mumkin va ular o'sha paytda aytishga ham sal noqulay bo'lsa bizlarga muvaffaqiyat deb o'ylaydigan jannat qanday tatiydi? Na jannat Alloh taolo hammaga xush yoqadigan go'zal surat yaratgan. Bu savollar menga emas, o'zi aslida o'zining egalari bor. Inshaalloh hali zabardast olimlar kelganda so'raysiz, lekin men o'zim chimda o'tayotganini aytaman. Agar farzand ota-onasini jannatga kirishini xohlasa, agar ota-onasi olamdan o'tib ketgan bo'lsa ham, bu hayotda bo'lsa ham harakat qilsa bo'ladi. Ota-onasini jannatga kirgizish qiyin ish emas. Agar siz tosh kiydiradigan holatda ulg'aysangiz, inshaalloh ota-onangiz qayerda bo'lishlaridan qat'iy nazar Alloh taolosi sizni ehtirom qilib, bu qorimizni darajasiga munosib bo'lgan tosh kiydirilsin, ota-onasi olib kelinsin deyiladi. Nahot shunga loyiq bo'la olmaymiz. Bunga harakat qilish kerak. Ya'ni ota-onani jannatda ko'rishga imkoniyatingiz bor. Tirikmisiz, harakat qilib olish kerak bo'ladi. Lekin tartish masalasida agar mabodo nimadir bo'lsa, Alloh taolo o'zining va'dasiga muvofiq hammasini unuttiradi. Lekin muvaffaqiyat deganda qadrdon ukalarim, bitta narsa esinglardan chiqib qolmasin.
masalan himmat bilan juda katta-katta maqsadlarni oldinga qo'yish kerakda, uni kutib yurmaslik kerak. Masalan, kimdir aytdiki, men musulmonlarning ichida Nobel olganlari juda ham kam, deyarli yo'qligini bilaman-da, men Nobel mukofotini olib musulmonlarning qanaqa kuchliligini ko'rsatib qo'yaman, dedi. Katta himmat bilan niyat qildi, lekin bu qachon keladi endi? Uni kutib yurib-yurib, orada nafs bor, shayton bor, hammasini unuttiradi va hamma oddiy aholi kabi yashab-yashab bo'lib ketadi. Shunga muvaffaqiyatlarni bo'lib chiqish kerak bo'ladi. Ya'ni pas-pastga tushib-tushib, masalan, birinchisi aytsangiz kerak, yo Robbi, niyat bilan chiqyapman, meni o'zim o'qiydigan sinfni ichida eng zo'r qil. Agar shunga erishgan kuni siz muvaffaqiyatlisiz. Endi buni yutdingizmi? Endi olimpiada bor. Masalan, shahar olimpiadasida birinchi o'rinni olganingiz siz muvaffaqiyatlisiz. Undan keyin respublika, keyin xalqaro, keyin xullas o'zingizni muvaffaqiyatlaringizni niyat qilganlaringizni amalga oshishi bilan o'lchab ketaverasiz. Va bu go'zal. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, haqiqiy muvaffaqiyat siz aytganingiz kabi, albatta. Lekin bu uzoqligi sabab o'zi albatta o'zi yaqin-u, lekin bizani nafsimiz uzoqdek his qilganligi uchun odam tez dangasa bo'lib qolish xavfi bor-da. O'shanga o'zingizni tez-tez rag'batlantirib, muvaffaqiyatga erishgach his qilish uchun kichkina-kichkina bo'laklarga bo'lib, tezda amalga oshirish kerak. Agar bitta sinfda eng zo'r bo'lishingizga ishonmasangiz, ya'ni boshlanishda qalbingiz tasdiqlay olmasa, duh yetmasa demoqchimanda. Uchta o'rtog'ingiz ichida eng zo'r bo'laman deb niyat qiling-da, tuni kun o'qib bitta raqobat qilib o'tib keting. Alloh taolo bunaqa ishlarda raqobat qilganingiz uchun umringizga baraka beradi-da, azginadan keyin sinfda eng zo'r bo'lasiz va hokazo zo'r bo'lib ketaverasiz. Lekin zo'r bo'lar ekansiz, e'tiborli bo'lish kerak. Kibr ujubga yo'l qo'ymasdan bu musulmonlarning ummatni g'amini yeb yozib bosh kerak. Ana savolingizni chala qoldiraman. Inshaalloh ustozlardan yana so'rab olasiz. Lekin qalblarim bir o'zgarib ketdi. Tushundinglar nima demoqchiliklarini? Qattiq harakat qilinglar. Shuncha sizni yaxshi ko'rib harakat qilgan ota-onangizni g'amini xuddi shu uslubda yeylar. Inshaalloh hammamiz ota-onalarimiz bilan jamlansin qiyomat. Va alaykum assalom. Men bu kasb tanlash haqida ham ozroq gapirsangiz degandim, chunki hozir biz hammamiz o'qiymiz, o'qib o'qiganimizdan keyin men shu o'tirgan mashdi ko'pchilik qizlar erkaklar, masalan, o'g'il bolalarga yarashadigan sohani, kasbni egallashadi-da. Hozirgi jamiyatda ayollarning shifokori erkaklar bo'ldi. Erkaklar anaqa shifokorlikka, masalan, shu ayollarimizga foyda beradigan kasb tanlashmayapti. Men Amerikaga ketaman, Fransiyaga ketaman, uni qolaman. Mana shu kasb tanlash haqida ham ozroq gapirsangiz. Rahmat. Rahmat singlim, baraka toping. Juda muhim masala. Juda muhim masala. Nimaga bilasizmi? Odamni hayotining asosiy qismi kasbi bilan o'tadi. Masalan, alhamdulillah Alloh taolo menga ustozlik kasbini bergan. Ustozlikka loyiqmanmi, yo'qmi, Alloh robbil alamin biladi. Lekin men asosiy savol-javobim aniq bilamanki, ustozligim orqasidan bo'ladi. Tanlagan kasbingizni orqasidan bo'ladi. Sizga jannatga kirishingiz ham, kirmasligingiz ham asosan shu masalada bo'ladi. Endi nojoiz kasbni tanlab qo'yganlarga ming afsus. Chunki ular savolga na javob beradi, na o'sha javob berguncha oyoq qimirlaydi. Ya'ni savol-javobga borganda oyoq qimirlasin, qimirlamasin bir joyda qotadi. O'shanga niyatni hozirdan to'g'rilash muhim, o'ta muhim. Kim bo'lmoqchisiz? Shifokormi yoki boshqa, masalan, diplomatmi yoki kim bo'lishingizdan qat'iy nazar oldin tasavvur qiling va sizni o'zingizga mosmi, mos emasmi? Sizning qadriyatlaringizga to'g'ri keladimi, kelmaydimi? Agar shu sohani tanlab, shu kasbni eng zo'r professional bo'lsangiz, Alloh taolo sizdan rozi bo'ladimi, bo'lmaydimi? Buni aniqlashtirib olish kerak. Aynan shifokorlar masalasida bu og'riqli nuqta. Hayotim davomida meni qiynaydigan eng asosiy nuqta. Shifokorlar juda muhtojmiz. Ya'ni bizni ayollarimiz, qizlarimiz erkaklarni qo'lda qolib ketish kerak emas. Ya'ni bitta narsa bor-da, masalan, bitta stomatolog bor. U tish davolaydi. Tishlarni davolar ekan erkak stomatolog ayol kishining tishini davolab bo'lmaydi-da. Uni davolatgan paytda uni haroratini his qilish mutlaqo mumkin emas. Qo'lini uch tegib ketsa ham haroratini his qiladi-yu. Nima degan tushunyapsizmi? Ya'ni ikkalasiga ham noto'g'ri bo'ladi demoqchimanda. Lekin majbursiz ayol stomatolog topa olmasangiz, ayol doktor topa olmasangiz bu kasallikdan o'lib ketavermaydi-ku. Ya'ni majburmiz. Ya'ni qizlarning ustida farzi ayni bor demoqchiman. Agar kimdir doktor bo'lishni xohlasa va qo'limdan keladi deb o'ylasa, bunga qattiq kirishsin.
ve Alloh taolo katta ajr mukofot beradi. Bu juda muhim ish. Agar bu ishni qilmasangiz, sizga gunoh yoziladi. Agar qo'lingizdan kelib turib qilmasangiz. Masalan, tasavvur qiling. Shifokor bo'lishga umuman qobiliyati yo'q, hech qanday qobiliyati yo'q. U shifokor bo'lishni xohlagani bilan bo'la olmaydimi? Unga boshqa masala. Lekin qobiliyati bor, bitta o'qiganda eslab qoladi. Tabiiy yo'nalishni, kimyo, biologiya fanlarini yaxshi hissiyot bilan o'rganadi. Bunaqa odamga agar shifokor bo'lmasa, bo'lishga harakat qilmasa, gunohkor bo'ladi. Harakat qilish kerak bo'ladi. Shu yo'lda biz harakat qilyapmizki, agar mana shu maktabimiz agar ochiladigan bo'lsa, maktabimiz haqida bo'yicha savol berdingiz, kim so'radi? Siz so'radingiz, men qisqacha aytib ketaman, qarang. 7-sinfdan qabul qilmoqchimiz maktabimizga. Qabul qilar ekanmiz, hozircha 7-chi, 8-chi, 9-sinflarni olamiz. 10-sinflarni qabul qilmaymiz. Nimaga deganda, bizda 10-sinfni bitirayotganda talablarimiz bor. Ma'lum miqdorda IELTS ballar belgilab qo'yganmiz, o'sha ballni to'play olmasa 10-sinfda 10-sinfligida haydaymiz. Yoki 11-sinf vaqtida ma'lum chegaradagi IELTS ballini to'play olmasa haydaymiz. Yoki bizda o'qiyotgan talab o'quvchi 10-sinf paytida O'zbekistonning milliy oliy o'quv yurtlariga o'xshab kirib qo'ymasa haydaymiz. 10-sinf vaqtida kirish kerak. Qanaqa qilib bilasizmi? Milliy sertifikat tizimi bor-ku. 9-sinf, uzoq 10-sinf vaqtida bizda o'qiydigan hamma 9-sinflar milliy sertifikat tizimidan eng maksimum ballni olib qo'yish shart bo'ladi. Va o'bo'lgandan keyin tasavvur qiling, 9-sinfda o'qishga kirganligi tayin, kimyosidan ham, biologiyasidan ham hamma fandan ballni maksimal olib olgan, endi u nima qiladi? Endi u testlardan qutuladi, o'zini sal bo'sh qo'yib ilm olish bilan kirishadi. Hozir bizdagi eng katta muammo faqat test ustida bo'lib qolganda, ya'ni haqiqiy ilm o'rgatilmaydi, testdagi aldam-qaldam manevrlar o'rgatiladi. Mana bunday qilsang bunaqa o'tasan, bunaqa qilsang bunaqa o'tasan. Haqiqiy ilm bilan ko'riladi. Va aniq bilamanki, Sodiq Sukulda ham, inshaalloh bizni ochadigan maktabimizda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Ya'ni 11-sinfni bitirayotgan bola, universitetni bitirayotgan talaba o'zini qanaqa hissiyotlar bilan his qilsa, undan-da zo'r o'zini his qiladi. Inshaalloh. Va o'sha paytda siz aytgan kasb masalasida katta yechim bo'ladi deb o'ylaymiz inshaalloh. Bizga kelayotgan qizlarni asosan xohlaymizki, mana shunaqa maqsad bilan kelishini va uni g'oyalarini tekshirib ko'rganimizda puch g'oyalar bo'lsa olmaymiz, ya'ni. Juda ham muhim kasb tanlash. Hozir kasbini aniq tanlab olganlar ko'pchilik bo'lsa kerak. Tanlaganmisiz? Mashalloh. Tanlamaganlar ham bormi kasbini? Tanlamaganlar nima qiladi? Tanlamaganlar bu maktabingizda o'zingiz yaxshi ko'rgan ustozingiz bor va o'zingiz yaxshi ko'radigan fan bor. Va o'sha fan ustozingizning huzuriga borib aytingki, ustoz, meni qachondan beri o'qityapsiz, bilasiz. Shu sohada meni qanchalik eplab ketadi deb o'ylaysiz? Tajribangiz bor. Agar men shu sohada ketib, qaysi sohani tanlaganim to'g'riroq bo'ladi? Ustoz bilan mulohaza qilinadi, ota-ona bilan mulohaza qilinadi va tezroq kasbni tanlanadi. Chunki kasbingizni vaqtliroq tanlamasangiz, an'anaviy maktablarimizga o'xshab qolasiz. Masalan, an'anaviy maktablarimizda nima bo'ladi ta'lim? 11-sinfgacha hamma fanni maksimal o'qishga harakat qilinmaydi-da, har xil uyoq-buyoqdan o'qilib, bitirayotganda kim bo'lishini hech kim bilmaydi. Shuna qilmaslik kerak. Agar kasbingizni hozirdan aniq tanlasangiz, niyat qilish o'rganib oldik-ku. Qanaqa qilib, har kun niyat qilib 5 yildan beri niyat qilib yurgan odam, masalan 7-sinf bo'lsa, 11-sinfgacha 5 yil bo'ladimi? 5 yildan beri niyatini har kun, har amali o'zgarganda eslab turgan odam qanaqa qilib ko'chada qolib ketishi mumkin? Qanaqa qilib bu insoniyat, bu millat, bu ummat tanimasligi mumkin? Qanaqa qilib bu millat ko'tarmasligi mumkin? Tushuntira oldimmi? Faqat kasbingizni hozirdan tanlab olish shart bo'ladi. Vaqtliroq tanlash kerak. Bering. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Insonlarga yaxshiroq sharoitlarni yaratishgan. Misol uchun kimyogarlar, fiziklar, o'sha birinchi mashina ixtirochilari ham, samolyot ixtirochilari ham. Endi menda bitta savol bor. Hozir Yevropa, o'sha Amerika davlatlariga qarasak, ularning axloqiy yashash tartibi ham ancha buzilib ketgan. Mana bu Afrika davlatlariga qarasak yoki o'sha rivojlanmagan davlatlarga qarasak, lekin aniq fanigarlarning maqsadi yoki vazifasi har doim yaxshilik, nima? Qulayliklar yaratish. Lekin menda bitta savol bor. O'sha qulayliklar yaratilsa, hamma qulayliklar yaratildi-da, bironda bir mushkula qolmadi hech qaysi bir ishda. Keyin odam maqsadi nima bo'ladi? Deylik, dunyo diniy ilmni ham bog'ladi bu narsaga. O'sha yaratgan ham bitta dunyo ilmi o'rganmadi, diniy ilmni ham o'rgandi. Xuddi bir qanotga uchadigan qushga o'xshardi. Ya'ni faqat
dünya bilim bir kanatta uçarken okuşamaz, iki kanatta uçarken okuşamaz. Lekin uşa, hemen şarait yaratıldı bir gün diye tasavvur kılamış. Umumdan bir kıyınçilik kalmadı, müşkülü kılmadı. Her bir işte uzun yetekçi, mükemmel bir mükemmel rahat derece girişti hemen. O adam zor. Kimli mi böyle maksat olan? Müslümanlı ihtiyar gibi olan. Maşallah. Sağol için değiller mi? Güzel sağol verdiler, ben topikaya tıkıp koydular. Yani rahmet. Rahmat o'tiring. Yo, anaqa xursand bo'laman. Savolinglar dadil, dadil. Nima gapirayotganinglarni bilib, bilib gapirasizlar. Mashalloh. Xursand bo'ldim. Qarang. Aniq fan egalarining asosiy maqsadi to'g'rirog'i insoniyatni qiyinini yengil qilish. Lekin nizom buzilgan joyda hamma yoq buziladi. Aytganingizdek, g'arb davlatlarida haqiqatan sharoitlar go'zal, lekin nizom yo'qligi uchun hamma yoq dabdalas chiqib bo'ldi. Men bir suhbatda aytgan edimki, qanaqa qilib biz ilmda g'arbga yeta olmasligimiz mumkin? Buni eshitgan bo'lsangiz kerak, yana bilmadim. Qanaqa qilib biz ilmda g'arbga yeta olmasligimiz mumkin? Chunki ularni hayoti dabdalas chiqib bo'ldi. Hattoki qiz qizga turmushga chiqadi, erkak erkakka uylanadi. Hattoki qizlar shuncha erkak qurib qolgandek ilonga turmushga chiqadi, uyidagi xonadonidagi itiga turmushga chiqadi. Nizom buzilib bo'ldi. Tushunyapsizmi? Ya'ni bu holat shunaqa holatga keldiki, tez orada ularga balo kelsa biz ham qo'rqib turibmiz-da. Ya'ni ularga balo kelsa, bu yerga balo kelsa biz ham shularning ichida qolib ketmaylik deb Allohga istig'for etib turibmiz-da. Ya'ni eng quyi cho'qqisi chegarasiga tushib bo'ldi. Nimaga bunaqa bo'ldi? Chunki nizom yo'q. Allohni tanishmaydi. Agar Allohni tanishar ekan, bular aytayaptilarki, hamma qulayliklar yaratilsa nima bo'ladi? Bu yer yuzida hamma qulayliklar yaratib bo'lmaydi. Yaratib bo'lsa jannat bo'ladi. Shunda mana jannatda nima qilinadi degan savolingizga o'xshash bo'ladi-da. Buni ilojsiz. Odamlar borgan sari ehtiyojlar paydo bo'lib boraveradi. Ehtiyojsiz bo'lgan kunni o'zi bo'lmaydi. Chunki odam nafsiz qilib yaratilmagan. Tushunyapsizmi? Odamda nafs bordi. Har doim ehtiyoj topiladi. Har doim. Lekin Alloh taolo hammamiz ko'rsatsin-ku, siz 100 yildan keyingi hayot tasavvur qila olasizmi? Dahshat bu. Mana qarang, taxminan 2005-yil, 2004-yillarda O'zbekistonda akkam dukkam odamda telefon bo'lardi va telefon ham knopkali bo'lardi va u rangsiz bo'lardi, oq-qora bo'lardi va ichida bitta o'sha o'yini bo'lardi. Ko'rganmisizlar, endi sizlarning avlod bilmasa kerak buni. Lekin biz qiziqqanmizda, chunki endi kelgan paytida o'sha ilonchi o'yini bo'lardi, to'g'rimi? O'ynab ham ko'rganmiz, YouTube ham ko'rganmiz. Ko'p o'ynamaganman-ku, lekin qiziqish bo'lgan. Endi qarang, oradan qancha vaqt o'tdi? Qancha vaqt o'tdi-yu, lekin texnologiya o'ta shiddat bilan rivojlandi. Hattoki siz qo'lingizdagi telefoningizni oxirgi imkoniyatlarigacha foydalana olmaysiz-da. Ya'ni qanaqa imkoniyatlar borligini bilmaysiz ham. 100 yildan keyin tasavvur qilish qiyin. Agar shu tempda rivojlanishda emas, bundan da jadal rivojlanadi, tasavvur qilish qiyin. Katta ehtimol bilan qiyomat qoyim bo'lib qolish xavfi bor. Alloh taolo o'sha qiyomat qoyim bo'lganda sizlarni bizlarni turib beradigan, adashib qolmaydigan iymonni ustida qilsin. Shunaqa. Aytmoqchi shundaylar, ya'ni menga bu savol, mana qilaylik qadrdonlar, imkon qadar zo'r ajoyib savol bo'ldi-ku. Savol berishdan oldin niyat yangilab olish masalasi bo'lish kerak edi-ku. Qilyapsizlarmi? Kim agar savol bermoqchi bo'lsa, niyatini bitta yangilab olib, hammaga foydali bo'ladigan so'rashga harakat qilish kerak va savolim hammaga foydali bo'lsin deng. Ya'ni nima deydi? Olamlar aro sayohat qilmaymiz. Kelizdik, rahmat. Marhamat, qizlardan so'raylik. Marhamat, buyuring. Va alaykum assalom. Maşallah, mana shuni savol menga kerak edi, rahmat. Maşallah, mana qiynamanglar. Ya'ni odatda men o'zim tabiiy yo'nalishda dars beraman, tabiiy yo'nalishda ustozman-da, mendan ko'pchilik diniy savollarni so'raydi. Majbur bo'lamanki, ular ham kimdandir javob olish kerak-ku. Menga kelgan uchun, masalan, fatvo bo'lmaydigan joyda o'zim boshimni o'tkazganimda nimadir deb qo'yaman-da. Baraka toping, mana shunaqa ilmiy savollar bersanglar. Lekin men siz bilan bir o'tirib bir suhbat qilib ko'rishim kerak bo'ladi. Ya'ni mavzuni aynan qaysi qismiga qiynalayotganingizni, qaysi mavzuga keldinglar, o'tirib javob beraveringlar. Maşallah. Qarang, o'zi bu fundament, forma tuzish qismida, ya'ni moddalarning formasini qo'rqmasdan yozish qismi bor.
Şunda karayım, yani bizde bir üslup var ve uyum eplesiz bo'ladi. Bizde birinci derste o senarsa o'rgatiladi. Birinci derste, maktabımızda inşallah uyum şu rejimga kiritilgan. Yani tahminen bir 60 tane narsa var, iyonlar deyiladi, elementlerin davri cadvalı var. O şeyi yodlab olsangiz, yeryüzündeki istalgan moddani yoza olasiz. İstalgan, tushunyapsizmi? Cheksiz miqdorda. Bu ve kimyoning eng qiyin qismi emas bu. Bu fundamental nolanmasdan minus bir qismi. Qo'lingizdan keladi, bo'shashmang. Ustozingizdan qayta-qayta so'rang. Mohiyatini tushunib olmaguningizgacha so'rang. Kerak bo'lsa menga alohida yozsangiz, anaqa Telegramdan, Instagramdan o'zim tushuntirib beraman. Qo'ldan kelguncha inshaalloh. Faqat ustozingiz bilan yana bir maslahatlashing. Siz shifokor bo'lmoqchimisiz inshaalloh? Qaysi sohada ketmoqchisiz? Aniqlab olmadingiz hali? Qara qarang, 1 yildan oshirmang buni. Mana shu 8 sinfmisiz? 7mi? 8 qarang, mana 8 sinf paytingizda siz o'zingizni qaysi sohadan ustunligingizni aniqlab oling. Balki siz kimyoga ustunmasdirsiz, fizikadan ham ko'ra boshqaroq sohani yaxshiroq eplarsiz, aniqlashtirib oling. Bu sohani tushunishingizdan maqsadingiz kimyo, masalan, bu sohadan ketmoqchimasiz-ku, nima uchun o'rganmoqchisiz? Zo'r. Qaranglar, baho uchun ham zo'rda, lekin shunaqa o'rganinglarki, ayniqsa qizlarga juda ham muhim bu, mukammal professional ona bo'lish uchun o'qish kerak. Tushunyapsizmi? Ertaga farzandingizga siz nimadir bera olishingiz uchun siz dunyo qarashingiz juda keng bo'lish kerak. Kimyodan ham bir 30% narsa, fizikadan ham kamida 30-20% narsa bilishingiz kerak. Modda deganda xayolingizga nimadirlar keltira olishingiz kerak. Atom deganda, molekula deganda, agar bu sohada ketmagan taqdiringizda ham. Ustozingiz bilan bitta maslahatlashing, ya'ni kimyo ustozingiz bilan bu sohada qanchalik tortib keta olasiz va 8-sinfdan kechiktirmagan holatda kasbingizni aniqlab qo'ying. Qopmi? Inshaalloh Xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Sog' bo'ling. Buyuring qiling. Va alaykum assalom. Maşallah. Zor savol berdiler, sezdiler. Yani qaysi qismini birinci o'qiy dedilar. Birinci, ikkinchi bo'lmaydi. Qaysilarini olta şey ro'yxatdan demoqchimasmiz chiqib, hammasini qilmoqchisiz. Siz bir kuningizni rejalashtirib chiqqanmisiz, singlim? Ya'ni bir kunda qancha vaqtingiz bor o'zi? Tartiblab chiqing. Qarang, odam bir kunda ajratadigan ishlarini tartiblab chiqish shart bo'ladi. Agar tartiblab chiqmasangiz bilmaysiz-da nimaga qancha vaqt sarflayotganingizni. Ovqatlanishga qancha vaqt sarflaysiz? Bilasizmi, bir sutkada umumiy ovqatlanishga masalan 3 marta ovqatlanasizmi, 4 marta qancha vaqt sarflaysiz bilmaysiz, to'g'rimi? Biling buni. Bu muhim. Agar bularni bilganingizdan keyin vaqtlar ochiladi, keyin oraga yana nima qo'shilmagan deb o'ylab qolasiz. Gapim tushundingizmi? Keyin tartiblashdan hozir Xudo xolasa gaplashamiz. Endi butun ertalabdan to kechgacha bo'lgan vaqtlaringizni nimaga sarflayotganingizni o'rganing. Ya'ni ovqatlanishga qancha, suhbatlashishga qancha, menga o'xshagan bir bilib bilmay bir narsalarni gapiradigan odam kelib qolsa qancha eshitasiz yoki va hokazo. Mana shuni hammasini tartiblab chiqib, o'zi bir kunda qancha vaqt sarflayapsiz u, qancha qoldi. Endi qolgan qismini uyda mustaqil shug'ullanish uchun nimalarga ajratsa bo'ladi. Shunda ajratar ekansiz, agar Qur'on Karimda soatingiz bo'lsa, ya'ni o'qiy olsangiz to'xtatmang. Va buni kundalik vazifaga aylantiring. Davom ettiraversin. Masalan, buni kundalik qilsangiz, har kun 8 soat, 4 soat shug'ullanib, orada tashab qo'ygandan ko'ra, har kun 10 minut shug'ullanish go'zal. 10 minutda bemalol 3 bet o'qisa bo'ladi. O'rtacha o'qiydigan odam. Va buni to'xtovsiz qilsangiz, tasavvur qiling, 365 kunda qancha o'qiysiz, masalan. Va to'xtatmang. Kundalik vazifaga aylantirish kerak bo'ladi hammasini. Va masalan ba'zilarni vaqtlarini qisqartiring, ba'zilarni sal ko'paytiring, muhimlik darajasiga qarab. O'zingizni mutaxassis bo'ladigan sohangizga ko'proq urg'u bering. Qur'oningizni tashab qo'ymagan holatda. Tartiblash o'zingizni holatingizga bog'liq. Masalan, men nima qilardim? Kimyo fanini o'qir ekanman, qiyin-ku, umuman uyqu bermaydi. Chunki masala yechasiz, yozasiz, chizasizda nazariy fanlardan yoki badiiy kitob o'qisam, ba'zan charchaganim sabab yoki o'zim dangasaligim sabab uyqu kelib qolardi.
Şartta yığıştırıp, keyin kimyoga o'tardim. Uyqumni tarqatish uchun. Gapimni tushunyapsizmi? Sizga qaysi biri rohat bersa, qaysi biri sizni ilhomlantirsa, shundan boshlang. Tushuntirdim-a, ya'ni. Ustoz vaqti ham ancha qadrli. Oxirgi uchta suhbat qilaylik. Oxirgi uchta savol qil. Keyin chiroyli yakun yasasak, savolimizni ham yetib qo'ygan. Shuning uchun qizlardan deylik, ustoz ruxsat bersalar, bolalardan bitta, qizlardan ikkita, shu bilan tugatamiz. Mashallah, bo'ladi. Keyin yakun yasasak, agar ma'qul bo'lsa. Bo'ladi. Bolalardan kim birinchi qo'l ko'taruvdi? O'sha tepadim. O'sha yigitimiz, so'rang. Buyuring. Aleyküm selam. Rahmat. O'zlarini saviyasidan kelib chiqib yaxshi savol berdilar. Qolganlarga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Inshaalloh, mashalloh. Qarang. Biz mingtachada deysiz-ku taxminan. Biz boshlanishiga mingtacha o'quvchi qabul qilmaymiz. Juda kam qabul qilmoqchimiz. Saralab, tanlab olamiz va taxminan 4 tacha sinf ochamiz. Bor yo'g'i. Yoki maksimum 5 ta bo'ladi. Chunki yanvar oyida ochiladi maktab. Yanvar oyida ochilganligi uchun 3 chorakka to'g'ri keladi maktabda o'qiydiganlarga. Biz iyunni oyigacha o'qitamiz. Ularni ustida katta tajriba qozonib, xudo xolasi sentyabrdan katta maktabda o'quvchilarni qabul qilishni boshlaymiz. Endi bu o'rinda aytganingizdek, ota-ona nima xohlaydi, o'quvchi nima xohlaydi, ustoz o'zi biz nima bermoqchimiz? Bu savollar agar ochiqligicha qolib ketsa, ya'ni hamma o'zicha bilsa, bu juda ham katta muammo bo'ladi. Masalan, ota-ona bizdan xohlaydi, yer yuzidagi eng shifokor bo'lsin deb beradi. Farzandi xohlaydi shifokor emas, farmatsevt bo'lishni. Biz xohlaymiz ularni masalan boshqa kimyogar qilmoqchimiz. Tushunyapsizmi? Hammasini agar maqsadi har xil bo'lib qolsa, niyat har xil bo'lib qolsa, hech kim hech narsaga erishmaydi. O'shaning uchun biz ustozlarimizga doimiy o'quvchilar bilan ishlash rejimini yo'lga qo'ymoqchimiz. Ya'ni hozir ham o'quv markazimizda kim borib ko'rgan bo'lsa biladi, bitta guruhda 3 ta ustoz bor. Oddiy anaqada repetitorlikda o'quv markazimizda bitta guruhda 3 ta ustoz bor. Bittasi faqat uyga vazifa tekshiradi. Boshqa hech ish qilmaydi, ustozlar bilan, o'quvchilar bilan gaplashadi. Ikkinchisi guruh rahbari, u o'quvchilarning har biri bilan gaplashadi, ota-onalar bilan bog'lanadi. Ustoz esa vaqti-vaqti bilan kimni xarakteri o'zgarayotgan bo'lsa, o'shalar bilan gaplashadi. Va bunaqa agar silsilaviy integratsiya qilinsa, doimiy ota-onalar bilan o'quvchilar hammasi orasida integratsiya qilinsa, xudo xolasi katta yechim bo'ladi. O'zi yoshlarning orasida eng katta muammo ustozlarda va ota-onalarda bo'lib qoldi. Nimaga desa, ota-onalar farzandi bilan bir kunda yarim soat ham gaplashmaydi. Ustozlar esa ommaviy gaplashadi, hech qachon gaplashmaydi. Ya'ni darsdan tashqari shogird bilan hech qachon gaplashmaydi. Va bu munosabatlar uzilganligi hisobidan hamma narsa bitdi. Ya'ni tushuntirdim-a? Ya'ni inshaalloh bu narsalar haqida o'ylab yuramiz. Qizlardan ikkita deganmidingiz? Mana qizimiz rosa qo'l ko'tardilar. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Ikkalasining o'zingiz bermoqchisiz. Birinchi savolim shunday iboratki, siz to'g'ri hozir aytdingiz, men masalan so'rayverardim, lekin kimdan so'rashimni bilmayman, siz iltimos javob bersiz. Hozir siz keldingiz bizga juda ham ko'p narsa, ilmlar oldik ustoz sizdan. Inshaalloh. Kitoblar o'qiymiz, ilmlar olamiz. Ustozlardan eshitamiz yaxshi narsalarni, ma'ruzalarni va o'sha payt qalbimiz yumshaydi va undan boshqa paytga borganda qalbimiz yana qotib qolgandek bo'ladi, Allohdan uzoqlashgandek bo'ladi-ku ustoz. Va o'sha paytlarda bu qalb yarasimi, qalb kasalligimi, buni o'zi bu xatarlimi, qanaqa shuni qutulsak bo'ladi? Rahmat. Bir birinchisan bu? Ha, birinchisi. Rahmat. Bu hammamizni boshimizda bo'ladigan kasallik, hammamizda bor. Farishta emasmizki,
Hatta ki sahabeler Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem huzurlarına bar gendi. Siz de aldığınızda başka çağımız çıkan neyin başka çabuk olanız diyenler. Çünkü kalp özgür uçan. Lekin boya ettim ki sadık sükulda okuşunu ve buna kadar nüfuzlu cahilerde okuşunu hafı var dedim ki. Başka hafı etibarlı bulas. Kalp tez karayadı. Kalp tez karayadı. Karayagende bilesen her bitti günah bilen karayıp. Günahlar toplanıp, kapkara kömürge aylantırıp bölgenden ki kalbini kendime buladı. En güçlü vaiz gəbirse hem tasır kımaya koyadı. Kılıyordukken günahları hatta paşa çakkan çalık tasır kımaya koyadı. Keyin ko'zdan yosh chiqmay qo'yadi. Alloh haqida gap ketsa yoki umuman tavbalaringiz nasuh bo'lmay qoladi. Shunda nima qilish kerak? Ko'p istig'for aytish kerak. Ko'p istig'for aytish kerak. Tilni doimiy istig'for bilan namlab yurish kerak bo'ladi. To'xtovsiz. Hattoki o'sha hadisga ko'ra Allohumma anta robbi la ilaha illa anta degan istig'for bilan bor bilan sayyidul istig'for bor. Buni yodlab qo'yish kerak bo'ladi. Bu sayyidul istig'for o'sa adashmasam Sahihul Buxoriyda kelgan. Aytiladiki, agar o'sha istig'forni aytib, xuftondan keyin o'lib qolsa banda jannatga kiradi. Agar bomdodni namozdan keyin o'shani aytib, kechgacha o'lib qolsa jannatga kiradi. Bundan katta Alloh taoloning bergan mukofoti yo'qda. Ya'ni ko'p aytib yurish kerak bo'ladi. Keyingisi qalbni qorayishi bu yoqda tezroq bo'ladi dedim-ku. Nimaga? Chunki ustozlar ko'p nasihat qiladi-ku. Amal qilmaysiz, gunoh yoziladi. Ana bilmay yurgan odamga gunoh yozilmay turgan bo'lishi mumkin. Chunki bu narsani umrida eshitmagan bo'lishi mumkin. Nima deganimni tushunyapsizmi? Masalan, ustozni hurmatlash yoki ilmni hurmatlash, kitobni betlarini tahoratsiz ushlamaslik, masalan, ular bilmasligi mumkin. Betahorat ushlab qo'yishi mumkin, lekin sizga ustoz aytdi-yu bu yoqda. Betahorat kitobni betlarini, varoqlarini ushlamang deb aytildi. Siz bildingizda, lekin ushlab qo'ysangiz sizga gunoh yoziladi demoqchimanmi? Qalb tez qorayish ehtimolli bo'ladi. O'shanga eshitganingizga to'xtovsiz amal qiling. Inshaalloh istig'forni ko'paytirsangiz, Alloh taolo hammamizga qalb qorayish kasalligidan najot bersin. Amin. Ikkinchisi, faqat bo'ladi, tezlashamiz qizim. Hozir ustoz aytib o'tdingiz, inson qaysi sohada o'zini yaxshi his qilsa, o'sha sohani tanlasin. Men de sohani o'zimni yaxshi his qilaman, lekin jamiyat uchun bundan ko'ra boshqaroq soha yaxshiroqmi-ekan, manfaatliroqmi-ekan deb o'ylab qolyapman. Ha. Yaxshi his qiladiganingiz nima? Jamiyatga manfaatlisini tanlaysiz o'z asli. Chunki sizga yaxshi his qilayotganingiz o'zingizga emas, nafsingizga yoqadi u. Tushunyapsizmi? Sizga nima yoqmasin, u nafsingizga yoqayotgan bo'ladi. Keyin darajangiz ko'tarilib, keyin nafsingizdan tashqari qalbingizga yoqadigan narsalar his qilinadi. Ungacha bo'lgan hammasi nafsingizga yoqadiganidir. O'shanga lekin jamiyatga foydali o'tiring bemalol. Jamiyatga foydalisi bor dedingiz-ku. Eplay olasizmi? Ya'ni u sohadan ham qobiliyatingiz bormi yo'qmi? Ya'ni jamiyatga foydali soha ham bor dedingiz, keyin alohida o'zimga o'qidigan. Ikkalasida ham qobiliyatingiz bormi? Ya'ni tortib keta olasizmi? Jamiyatga foydalisini tanlang. Va erta qiyomatda Alloh huzuriga borganda sizni malomat qilinmaydigan o'rinda o'tiradigan soha bo'lsin. Masalan, aytmoqchi bu qizimiz savol berdilar-ku kasb masalasida. Tasavvur qiling, bitta kasb bor. Masalan, erkaklar bilan shug'ullanadigan shifokorlik deylik, bular o'sha misol qilib aytaymi? Haqiqatan jamiyatga foydali, lekin ayollarni sohada ishlatish to'g'ri emas-da? Tushuntiradimi nima degan? Jamiyatga foydali bo'lgani bilan, ya'ni o'zingizga munosibmi, munosib emasmi? Munosib bo'lsa, jamiyatga foydalisini tanlang. Chunki o'zi shu yo'lga chiqqanmiz, jamiyatga foyda keltiramiz deb chiqqanmiz, o'zimizga emas. Kelishdingiz? Boy vaqf masalasida aytdim-ku, agar banda o'zini Allohga vaqf qilsa, o'zini hadiya qilsa, qo'lingizdan kelsa kimdir qilsin-ku, lekin ustozdan so'rab qilsin. Xo'pmi? O'zini yo Robbi o'zimni o'zingga topshirdim. Nima qilsam qilaman, o'zing uchun qilaman. Nima o'qisam o'qiyman, o'zing uchun o'qiyman. O'zimga hech qanaqa nasibam qolmadi deb qilsa, bu go'zal bo'ladi. Lekin bu oson emas-da, lekin kim shu ishni qilsa katta muvaffaqiyatga erishadi. Butun millat, butun ummat butun farishtalar, butun insoniyat unutmaydigan katta maqomga erishadi. Lekin bu oson emas. Shunaqa. Yana bular birinchi qo'l ko'taruvdilar, xafa bo'lmaysiz. Alaykum assalom. O'zim kimyo biologiya bilan shug'ullanganman. Bu fanni o'qisam tushunaman, masalan, organika hammaga qiyin ko'rinishi mumkin, lekin men tushunaman. Shifokor bo'lishni maqsadiga. Lekin o'sha fanni shug'ullanmasam yomon ko'raman. Kimyo biologiya yomon ko'raman, lekin
Aha. Tushunarli. Tushundinglarmi? O'zi aslida hamma fanlar shunaqa ko'rinmaydimi siz qilib? Shunaqa. Shunaqa. Qaranglar, kitobda yozadiki, hammaning dushmani o'zi bilmaydigan narsasidir. Tushunyapsizmi nima degan? Masalan, meni yoqtirmaydigan hamma narsalarimga qarab ko'rsam, bilmaydigan narsalarim bo'lib chiqadi. O'tiravering. Masalan, menga nimadir yoqmaydi-ku, qaysidir soha yoqmaydi, qaysidir ish yoqmaydi. Nimaga yoqmaydi? Chunki yaxshi bilmayman-da rostdan ham. Agar ichiga kirib olganimizdan keyin maza bo'ladi. Tushuntiraldimi nima degan? Sal kirib olish kerak bo'ladi. Lekin yoqish, yoqmaslik masalasi nafsning ishidir. Bilib qo'ying. Sizga nimadir yoqmayaptimi, nafsingizga yoqmayapti. Nimadir yoqyaptimi, u yaxshi ish emaski, nafsingizga yoqyapti. O'shaning uchun o'zingizni tanishga harakat qilasiz va mohiyatni ko'proq angling. Xo'pmi? Ya'ni qarang, qobiliyatingiz bormi? Masalan, kimyo, biologiyaga, umuman tabiiy yo'nalishga qobiliyatingiz bormi? Chiding. Ya'ni boshqa sohadan da, boshqa sohalardan ko'ra bunda ustunligingiz bo'lsa, masalan, yana qaysi sohalarga qiziqasiz? Bo'ldi, sizniki mana shu. Chidaysiz endi. Tushundingizmi? Chidaysiz, boshqa yo'lingiz yo'q. Chunki Alloh taolo sizga mana shu qiziqishni berdi va ilm olmasin deb shayton va nafsingiz vasvas qilib turibdi. Ya'ni nimasi bu qiziq, bu formula, balo. Ikkita harfga ikkita harf qo'shib to'rtta harf chiqaradigan fan kerakmi, masalan? Aytmoqchi bo'lganim, shunaqa qilaveradi. Siz oxirini o'yling, kattaroq narsalarni o'yling. Ya'ni Allohning huzurida qanaqa rahmatga erishishingiz haqida o'ylang-da. Ya'ni bu jamiyatga, bu millatga qancha katta ish qilib berishingiz mumkin. Tasavvur qiling, bitta shifokor bo'ldingiz, bitta insonning hayotini qutqarishga sababchi bo'lib qoldingiz, yetadi sizga. Men ustoz bo'lishimga sababchi bo'lgan bitta narsa bordi, ya'ni ustoz aytgandilarki, agar sen sababli, o'zing sababli bitta odam to'g'ri yo'lga boshqarilsa, Hazrat Ali'ga Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar, agar sen sababli bitta odam to'g'ri yo'lga boshqarilsa, quyosh chiqib nuri tushadigan hamma narsadan ko'ra yaxshidir degan ekanlar. Gapini tushunyapsizmi? Bu menga katta motivatsiya. Lekin ustozlik qiyin. Oyligi kam, puli kam, yoqmaydigan ish ko'p, maktabda ustoz bo'lib qolsangiz hech kim mensimaydi, masalan, tushunyapsizmi? Nafsimga yoqmasa ham ustozlikning maqomi o'shani sezamanda, mazada, tushunyapsizmi? Ya'ni siz buni kasbingiz oldin tanlang, ustozlaringizga bog'laning. Ular sizga qayerga yo'l ko'rsatishsa, ya'ni qobiliyatingiz qayerga deb baholashsa, o'shani oxirigacha olib boring. Inshaalloh yaxshi bo'ladi. Lekin qizlarimizga umumiy bitta nasihat qiling. Nima qilsanglar qilinglar, zo'r ona bo'linglar. Tushunyapsizmi? Siz kelajakda qayerda ishlaysiz, qanaqa ishlaysiz mavhum. O'zingizga bog'liq emas-da. Bizning milliyligimiz bor, urfimiz bor. Qayerga borib tushasiz, Palaxmon toshini otganda qayerga borib tushadi mavhumlik-ku, tushunyapsizmi? Katta mavhumlik ichida yashaydi bu qizlar. Shunda nima qilsin? Zo'r ona bo'lishga tayyorlansin. Chunki bu millatni uyg'otadiganlar faqat onalardir. Sizning umumiy tasavvuringiz bo'lsin. Masalan, yoshingizga nisbatan aytishim balki xijolatga tuyulgandir, lekin eng zo'r farzandlarni olim qiladigan, bu ummatni ko'taradigan, farzandni yetishtiradigan ona bo'lishga harakat qilish kerak bo'ladi. Inshaalloh Alloh taolo niyatingizga munosib qilsin, qimmatingizni baland qilsin. Tashakkur. Hasan Xo'jayki bilasizmi, maza qildim. Maza qildim. Hozir qo'yib bersangiz, o'zim ukamdek, singlimdek, yaqinimdek ko'rib, hali qo'yib bersangiz rosa ko'p suhbat qilardik. Ochig'i gaplarimni tartiblab kelmagandim. Ochig'i biroz tobim yo'qligi uchun ana holim yomonroq edi abidgacha. Alloh taolo alhamdulillah fazli bilan bir dard yetkazgan edi, shamollab qolgan edim. Hozir o'zimga keldim, inshaalloh borib dori ichmasam bo'ladi shekilli. Maza qildim. Alloh taolo ilhom berganini, bizga berib sizga bildirishimiz ma'lum qilganini qo'ldan kelguncha bildirdik. Haqqimizga bir duo qilib qo'yasizlar. Hasan xo'ja aka, ishingizlarga Alloh taolo baraka bersin, jamoatingizlarga baraka bersin. Xursand bo'ldik. Bunaqa aqlli, ilmga chanqoq yoshlarni ko'plab yig'ilib atrofingizda to'planish Alloh taolo nasib qilsin. Bulardan umidimiz rosa katta. Ertaga bir katta natijaga erishganda ularning huzurida siz ham turib, faxr bilan turib bunga Alloh taolo meni sababchi qildi deysiz, Alloh taolo nasib qilsin aka. Xursand bo'ldim. Baraka toping. Hop.
Ben uzman, Doniyor Ege'den örgülenmeyen çok hissiyatlar var. Yani ege, çünkü malumat bahsedeyim. Çünkü Allah bile yuhturgen bulsayam. Tavaziyede turuşları, kemter bu turuşları. Aksine sözü var. Yani ustaz ilişkiye verdiydi. Estağfurullah. Ustazı müracaat kılamız. Estağfurullah. Lekin, hakiki ilim bana şuna kabul edin. İlim, egesini yüksek doğal çıkadı, lekin nafsını paski çıradığını. Şunda hakiki Allah ilmi ben bol edin, deydi ustazlar. Şunda için, manfaatli bol edin, ümit de ben. Bollara sizi ilmizden nasip eder, bol edin bugün Allah fazla bulan. Koy verse bu tadbarımızı devam ettirerdik, lekin şey hemen arsa meyyarı ve hadiske göre amellerinin en yakısı bu kim olsa ham davomli bo'lgani degandek va sizlar o'sha hamma so'zlaringizni ayta olmaganingiz va bolalarni ham xohishini bir inobatga olgan holatda bir kelajakda yana yaqin muddat ichida o'sha qolgan ichimizda qolganu bolalar bilish kerak deb aytish kulgurmagan gaplarimizni yana bir alohida sizning imkoniyatingizda qilib tahallis. Yana bir tashkil qilsak inshaalloh namuncha manfaat bo'ladigan umidchamiz. Yana kesildan nima deysizlar? Yani birorta bola bo'pti, majburan kirmagan, o'tirasan deilmagan, ixtiyoringizda. Yani bu narsalar har hafta bo'lib turibdi. Do'stlarimizga o'zlari o'sha bilaman ko'nikmalarini, tajribalarini ulashib boryapti. Va ishlarni Alloh bardavom qilsin, bizga o'zi quvvat bersin va qiyomatda shu o'zi rozi bo'ladigan amallar qatoridan qilsinki, biz bu narsalar bolalarga ko'p tushuntiramiz. Bu joylar omonat. Bizni hozir shu ishga safarbar qildi, bizni loyiqni bildi. Inshaalloh bu ishda biz qodir bo'lganimizcha qolamiz, lekin ertaga taqdir sarfolarga aylanib, bu maqomlarga sizlar kelasizlar. Sizlar qanaqa darajada yetib kelsinglar bizga bog'liq, ya'ni biz omonat sizlarga qanchalik topshirdik, shunga mas'ul bo'linglar deb aytamiz. Inshaalloh nasib qilsinki, ya'ni shu yerdan biz niyat qilamiz, nafaqat bu yerdan, butun ummatdan, ya'ni bu O'zbekistonga, O'zbekiston ummatlariga, ya'ni musulmonlarga doim aytamiz. Hozirgi zamonda bolalar to'g'ri yo'lga boshlayotgan, o'zining ilm-amallari natijasi bilan o'rnak bo'lib turgan Temur Adhamovlar, Muhammad Ali Shonqulovlar, Jahongir Po'latov, Doniyor Nasriddinov, Rustam Rahmatov, hamma do'stlarimizni sanaymizki, ular bitta kam, ular o'nlagan bo'lsin, yuzlagan chiqsin. Shu saflardan chiqsinki, biz inshaalloh qiyomatda balki shuni hujjatlanarmiz. Yani bizim maqsadimiz shu, ya'ni imkon darajasida ummatni oldin gullab yashnagan bog'i hozir cho'lga aylanib qoldi. Bizning vazifamiz inshaalloh urug'larni ekish. Alloh rahmati keng, bir kun aniq yomg'ir yog'adi. Lekin yomg'ir yog'ganda ekilgan urug'lardan o'sishi aniq. Lekin shu narsalarga biz qanchalik mehnat bilan safar bo'lganmiz, bu endi Alloh o'ziga ayon. Shuning uchun aka kattakon rahmat. Alloh ilmingizni ziyodat qilsin. Nimaki yaxshi niyatda kelgan bo'lsangiz, o'zi ortig'i bilan, nima xayrlisi bo'lsa, ijobat qilsin, boshlayotgan ishlaringizga Alloh baraka bersin. Va bunaqa yaxshi ishlarni Alloh o'zi bardavom qilib, ertaga bu qotgan ishlaringizni hammamizga manfaatli qilsin. Avvalambor ummatni xizmatini qiladigan, muammosini hal qilaman degan, manaman degan zabardast bo'lar chiqsin. U yerda bizni qanaqa xizmatimiz bo'lsa, yordamimiz bo'lsa, avvalambor zodimiz, lekin ma'naviy, moddiy hech bo'lmasa dildan sizlarga o'zimizni yordamimizni tegsa xursand bo'lamizki, maqsad shu narsaga bizni ham hissador qilib qolish. Sog' bo'ling aka, inshaalloh nasib qilsa yana keyingi keyingi bu kabi suhbatlarimizda yana sizni kutib qolamiz. Bolalar ham intiqlik bilan kutishadi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi. Sağ olaylar. Görüşkünce deyip kalamız. Sadık School. Biz ilimge sadıkmız. Biz sizge sadıkmız.